Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zolari, Qonunchilik palatasi deputatlari, keng jamoatchilik vakillari, bugungi ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Mana endi hammamizda xabarimiz bor, barcha ommaviy axborot vositalari bevosita efirga, radio to'lqinlariga uzatib turildi. Bundan bir necha soat oldin O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va Qonunchilik palatasiga o'zining navbatdagi murojaatnomasini taqdim etdi. Bu bir yilda bir marta bo'ladigan o'ta muhim siyosiy ijtimoiy voqea taraqqiyotimizning navbatdagi bosqichini belgilab beradi. Bu yerda ham qo'lga kiritgan tarixiy yutuqlarimiz, ham oldimizda turgan eng dolzarb vazifalar va muammolar to'la qamrab olindi. Munosabat ko'rsatuvining bugungi maxsus sonini biz mamlakatimiz rahbarining murojaatnomasining mazmun va mohiyatiga bag'ishlaymiz. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Biz to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdamiz. Bizni O'zbekiston tele va radio kanallari orqali bevosita kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Haqiqatan ham murojaatnoma ko'p vaqtdan buyon kutilayotgan edi. Butun keng jamoatchilik xalqimiz tomonidan o'ylaymizki, xalqimizni juda ko'p o'ylantirib turgan dolzarb muammolarga ham bir yechimlar topildi, bir takliflar berildi. O'ylaymizki, bugun ko'rsatuvimiz davomida mazkur murojaatnomaning ahamiyati, o'ziga xosligini hamda uni amalga oshirish mexanizmlari, chunki deputatlar, senatorlar oldiga juda ham katta vazifalar qo'yildi, ayniqsa keng jamoatchilik vakillarining oldiga. Bugun mana shu masalalar haqida ochiq, oshkora bir tanqidiy ruhda suhbatlashamiz deb o'ylaymiz. Farmon aka, mana kuni kecha siz bilan bevosita efirda o'sha O'zbekiston Respublikasi Prezidentini Qonunchilik palatasiga bo'lgan murojaatlarini birgalikda, ma'ruzalarini birgalikda muhokama qildik. Bu keyingi murojaatnomani mazmun va mohiyati haqidagi ochiq muloqotimiz boshlab bersangiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Men hozir safdoshlarimni ko'rib xursand bo'lyapman. Juda Qonunchilik palatasining ham tajribali va yosh deputatlari, jamoatchilik vakillari, olimlar, senatorlarimiz yig'ilgan. Bu demak, mana shunday salohiyatli davra uchun arziydigan munosabat bo'ldi bu. Bugungi ko'rsatuvimiz ham shunday. Nima uchun aytayapmanki, mana shu konstitutsiyada prezident mamlakat ahli oldida, parlament ahli oldida o'sha davlatda amalga oshiriladigan juda katta ulkan rejalar oldidan chiqishga haqli degan joyi bor. Shu konstitutsiyaviy burchini bajarib, mana ikkinchi marta foydalanyapti prezidentimizda. Lekin birinchisi bilan ikkinchisini farqi bor. Shuni aytib o'tmoqchiman, chunki birinchi murojaatda davlatimiz rahbari ko'proq tashkiliy masalalarga e'tibor qilgan edi. To'g'ri. Uni tashkil qilishimiz kerak, buni tashkil qilishimiz kerak degan. Bugungi murojaat, hammamiz sezib turdik, ko'rdik, men o'zim ishtirok etdim. Bu jamiyatni sifat sostavidan o'zgartirish, sifat tarkibini, qilayotgan ishlarimizni yanada pishiqroq qilish va uni ishiga chuqurroq kirib borish va o'zgarishlarni sifatini yaxshilash ustida ketdi. Mana bu bilan murojaati juda katta farq qiladi. Endi nima uchun murojaat, masalan, nima uchun parlamentga murojaat deyiladi? Parlamentga murojaati deganning sababi shundaki, birinchidan davlatdagi jamiyat asosiy boshqarilishi parlament orqali, yuqori va quyi palata orqali amalga, biri qonun chiqaradi, ikkinchisi nazoratni amalga oshiradi. Mana shu ikkinchisi, mana shu yerda o'tirgan senatorlarni, deputatlarni hammasini xalq saylaydi. Xalqqa bu murojaat degani ham bu o'shalar orqali. Demak, xalq ham ertaga deputatlardan, senatorlardan so'raydi. Mana prezidentimiz oldingizga vazifa qo'ygan edi, siz qanday bajaryapsiz, nima qilyapsiz deb so'raydi. Ikkinchi tomoni o'sha xalqni ishtirokini bevosita ta'minlash, o'shanda ishtirokini ko'proq ta'minlash uchun. Qolaversa, o'z vaqtida ikki palatani ham deputatlarni mas'uliyatini ochirish. Demak, mana shu vazifalardan kelib chiqqan holda Vazirlar Mahkamasi, ya'ni hukumat orqali o'sha ijrosini ta'minlashga erishish, nazorat orqali, qonun chiqarish orqali, qonun osti hujjatlarini tayyorlash orqali shunday. Mana shunday holatga kelib turibmiz. Bugun prezidentimiz juda ham chiroyli nutqlar bilan chiqish qildi, lekin bitta narsani aytish kerakki, har qaysi mavzuga to'xtalar ekan, o'sha yilning nomidan kelib chiqib, yilning mohiyatidan deya qolaylik, nomini kerak qilib, mohiyatdan kelib chiqib, har bir ishimizda professionalizm, adolat, ma'rifat, ilm,
ustuvorlik qilish kerak va eng muhimi biz zamon talablariga munosib texnologik jarayonga o'tishimiz kerak degan mana shu to'rtta tamoyilni oldimizga qo'yib o'sha shu nuqtai nazardan yondashdilar. Men o'ylaymanki, bugungi suhbatimiz ham bugungi vazifalarga qanday yechim topishimiz kerak, ahvol qandayu qanday qilsak bo'ladi deganimiz mana shu nuqtai nazardan kelib chiqadi deb o'ylayman. Endi hozir O'zbekiston teleradio kanalida bir necha soniyalik e'lonlar vaqti, shundan keyin Farmon aka to'g'ri aytdingiz, qaysi kishanlar parchalanish kerak, qaysi g'ovlar bartaraf etilish kerak, Jamila opa, biz qaysi sinovlarga bardosh berishimiz kerak, ana shular to'g'risida ochiq oshkora murosasiz bir fikr almashamiz degan umiddamiz. Marhamat Maqsud opa, marhamat. O'sha eng murojaatnomada ko'tarilgan dolzarb muammolar va ularni yechimlari bo'yicha sizni fuqarolik munosabatingiz. Marhamat. Bugungi murojaat bu xalqimizning taqdirida, davlatimizni rivojlanishida bir burilish nuqtasini boshlab beradi. Chunki murojaatda o'tgan 3 yilimizga bir tahliliy nazar solindi. Inson shundoqki, u yaxshi narsaga yaxshilikni juda tez o'rganadi. Biz agar 16-yil boshi bilan 20-yil boshi ahvolini agar solishtirsak, o'zimizni uyimizdagi, ijtimoiy holatimizdagini solishtirsak, juda ancha o'zgarishni kechirdik. Bitta shu pensionerlarning pensiyasini to'liq olishi yoki bo'lmasam shu pensiyani o'sha plastik kartochkaga tushib, hech qayerda bankomatdan yecha olmay, uni ma'lum bir foizlarga naqd pulga aylantirishini o'zi xalqimizga qanchalar bir mushkullik keltirgan edi. Hozir bu narsada muammo yo'q. Mana shu bitta shu misol. Bundan tashqari oliy ta'limga kirish yoki bo'lmasam maktabgacha ta'lim, maktablarimizning holati, tibbiyotga bo'lgan munosabat, mana shu narsalar tahlil qilib chiqilib, bugungi holatimiz belgilandi. Bugun biz qaysi nuqtadamiz va endi nima qilmog'imiz kerak? Biz rivojlanishimiz uchun bizga nimalar xalaqit berayapti? Prezidentimizning eng muhim bir fikrlari, bizda ilm rivojlanmadi. Biz xalqimizni ma'rifatli qila olmadik. Biz xalqimizga korrupsiyaga yem qilib qo'ydik. Barcha sohalarda korrupsiya bo'lganligi sababli uchun ham biz rivojlana olmayapmiz degan xulosani berildi va mana shu sohadagi bu g'ovlarni qanday bir kesib o'tishimiz kerak, yengib o'tishimiz kerak haqida tushunchalar berildi. Biz eng kichik yoshdan boshladik. Bolalarni bog'cha ta'limi bilan qamrab olish. Chunki 5 yoshgacha bolaga biz bilim bersak, ko'nikma bersak, u bir umrga saqlanib qoladi. Asosiy hayot ko'nikmalari bola butun umr davomida oladigan axborotning 80%ini u 5 yoshgacha oladi. Demak, biz bolamizni ma'rifatli, ilmli bo'lishini xohlar ekanmiz, biz bog'cha yoshidagi bolalarga to'liq bilim bera olishimiz kerak. Shuning uchun ham mana 16-yilda biz 20%ni nari berisida bog'cha ta'limi bilan qamralgan bo'lsa, bu yil 52%ga chiqdik. 20-yilda 60%ga yetishimiz kerak degan vazifa qo'yildi. Bu oson narsa emas. Mana shaharlarda bu narsaga bir muncha yetildi, lekin xalqning ichida yuribmiz. Qishloqdagilarchi? Qishloqlarda hali bolalar bog'chasi yo'q qishloqlarimiz bor. 3-2 1% 5% darajasida saqlanib qolganda bolalar bog'chasiga qamrab olish. Mana shuning uchun ham bu masala nutqning boshiga qo'yildiki, albatta biz qishloqni rivojlantirishimiz uchun xalqimizni u shaharda yashaydimi, qishloqda yashaydimi teng imkoniyatlarga foydalana olishi uchun urbanizatsiya, ya'ni qishloq sharoitini shahar sharoitiga yaqinlashtirishimiz uchun nimalar qilishimiz kerak? Bog'cha yoshidan boshlab. Ayniqsa Xalq demokratik partiyasi bu haqda gapirishga urinib kelardi ijtimoiy himoya borasida. Lekin biz shuncha million odam kambag'al degan so'zni tilga olmasdik va hamma baxtiyor, hamma baxtli indeksda deb yurardi. Mana birinchi marta
shu oddiy haqiqat yashirilsa qanaqa taraqqiyot bo'ladi? Bu yil sizlarga dastur amal bo'lar endi. Xalq demokratik partiyasi yili bo'ldi deb ayta olamiz. Chunki prezidentimizning har bir chiqishlarida ijtimoiy sohani, xalqni farovonligi, xalqni qiynab turgan ijtimoiy muammoning yechimlari ko'rsatib berilayapti. Biz o'sha siz bilan birga chiqib aytganda shu xalqimizni kam ta'minlanganligi, kambag'allar borligi deganda sizga ham menga ham e'tiroz bo'lgan edi. Juda kuchli e'tiroz bo'ldi. Mana shu narsani prezidentimiz tan olishimiz kerak. Xalqimizning 12-15 foizining daromadi yashash uchun yetarli emas. Kam daromadli buni tan olib ochiq etamiz deb aytib o'tdilar. Lekin buning yechimi ularga ko'p pensiya yoki bir nafaqa berish emas, ularni tadbirkorlar safiga qo'shish. Uning dunyo qarashini o'zgartirish. Lekin shu joyda aytib o'tdilarki, hamma ham tadbirkor bo'la olmaydi. Ular uchun biz endi ish o'rinlarini yaratib berishimiz kerak. Doim biz kichik biznes, kichik biznes derdik. Shu joyda o'rta biznes deb savol bergandik. Kichik va o'rta biznes deyildi. Demak, o'sha katta korxonalar, o'rta korxonalar yaratilsa, munosib ish o'rni, munosib ish haqi to'lanadigan korxonalar paydo bo'lsa, albatta xalqimizning farovonligi oshadi. Uning uchun aniq manzilli dasturlar yaratiladi. Endi 700 million dollar kichkina mablag' emas, shuncha mablag' ajratildi. Endi mahalla kengashidagi deputatlar uni kimga ajratilyapti? Yana tanish bilishchilik qilib, ammasiga, xolasiga bermayotgan nazorat qilish kerak endi. Haqiqatdan bir muhtoj odamga, haqiqatdan o'sha kambag'al odamga yetib borish kerak shu ajratilayotgan mablag'. Mana shu narsa mana shu hafta davomida umuman mamlakatimizda bir siyosiy islohot ketayaptiki, xalqimizning dunyoqarashi, iqtisodchilarimizning dunyoqarashi, rahbarlarning, mutasaddilarning dunyoqarashi o'zgaradigan hafta bo'ldi. Bu o'sha davlatdan ajratilayotgan mablag'lar bo'ladimi? Iqtisodiyotga quyilayotgan quyulmalar bo'ladimi? Ijtimoiy sohaga ajratilayotgan mablag'lar bo'ladimi? Manzilli egasiga yetib borishi va mana shu joyda aytdilar, har bir sarflangan summaning samaradorligi nazorat qilinadi. Buni mahalliy kengashlar, buni parlament demak hisob oladi. Bu davlat qarzi haqidagi qonun qabul qilamiz. Qarzning bu berilgan kredit bu qarz. Xalqqa beriladimi, davlatga beriladimi? Qarzning har bir so'mi samara keltirishi kerak degan vazifa qo'yildi. Rahmat. Endi soxta yolg'onga asoslanib chiqqanaga islohot amalga oshirib bo'lmaydi. Shuncha yil soxta raqamlar 8% ga rivojlanib ketdik. Dunyoda eng baxtiyor mamlakatmiz. Marhamat. Shuning uchun iltimos qilamiz, shu kuyunib mamlakatimiz rahbari muammolarni o'rtaga tashadilarki, buni faqatgina faqat Farmon aka, butun xalq jipslashib, yopishib, tish tirnog'imiz bilan hal qilishimiz kerak, chunki 20-yil aytildiki, sinovlar yili burilish nuqtasi bo'ladi. Boshqa yo'l yo'q. Marhamat. Ma'ruzasini boshlaridayoq taraqqiyot yo'limizni asosan o'sha demokratik islohotlar yo'li ekanini, bu yagona yo'l ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Va bu borada o'sha davlat boshqaruvida ham islohotlar demokratik tamoyillarga asoslanishini aytib o'tdi. Shu o'rinda yaqinda bo'lib o'tgan saylovlarimiz, bu yangi O'zbekiston shakllanishiga omil bo'lgan saylovlar ekanligini. U yerda o'sha saylovchilar bilan bo'lgan uchrashuvlarda ko'tarilgan barcha muammo masalalar bo'yicha alohida dasturlar tuzilib, ularni bartaraf qilish choralari ko'rish kerak ekanligini aytib o'tdi. Bu o'z navbatida prezidentimiz ta'kidladilarki, xalqimizni deputatlarga mehrini oshirishimiz kerak deb aytib o'tdi. Va o'sha ko'tarilgan muammo masalalar bo'yicha amalga oshirilgan dasturlarni ijrosini o'sha mahalliy hokimiyatlar, joylarda ijro hokimiyatini, ijro organlarini amalga oshirishi bo'yicha xalqimizni ularga o'sha ijro organlariga bo'lgan murojaatlari asosida ularni faoliyatiga baho berish kerakligini ta'kidlab o'tdi. Endi xalq tili bilan aytganda portalga qancha xalqdan norozilik arizalar kelib tushsa, o'sha rahbarga bu baho. Uni hali hisoboti qog'ozbozlik hammasi zo'r degani kerakmas ekan. Endi portalga mana 1 millionlab ariza kelib tushyapti. Demak 1 million odam hayotidan rozi emas. Endi yana bir muhim
shu yerda bir tamoyil juda ko'p muhim masalalar ko'tarildi. Har biri dolzarb bo'lgan va shoshuvga sabab bo'ladigan masalalar. Shulardan yana biri birinchi martda shu kam ta'minlanganlarni ochiq oydan aytilishi o'sha 12% dan 15%gacha 4,5 milliondan bu kam emas lekin aslida. Ha, 4,5 milliondan 5 milliontagachani tashkil qilishi va ularga bartaraf kambag'allikni bartaraf etish bo'yicha Jahon banki va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda kambag'allikni kamaytirish dasturini ishlab chiqish masalasi ham ko'tarib o'tildi va bu yerda siz deputat sifatida endi mana eshitdingiz, shaxsiy munosabatimizni bildirsak, Farmon aka to'g'ri aytdi. Mana aytildi, har yili oldingi saylovlarda va'da beriladi, keyin bo'ldi, shu bilan 5 yilgacha ko'pchilik saylovchilar tanimaydi o'zini nomzodini. Mexanizm yo'q. Kecha bugungi murojaatnomada aytilyaptiki, endi borib uchrashish kerak. Muammolar, shu masalan shaxsan siz nima qilasiz? Mana mexanizm kerak endi. Bo'ldimi? Qachon borasiz saylovchilarni olib? Saylov uchastkamga men har oyda borib, u yerdagi saylovchilar bilan uchrashib, mavjud muammo masalalar bo'yicha dasturni tuzib, uni ijrosini nazoratini amalga oshiraman. Yangi O'zbekiston yangi saylovlar deyapti, endi saylovchi ham kechagi saylovchi emas. Albatta. Endi u ham talab qiladi endi. Haqiqatan muhtaram prezidentimizni bugungi murojaati ham shunday fikrlar aytib o'tdiki, hurmatli senatorlar, hurmatli deputatlar va sizlar orqali xalqimga murojaat qilyapman. Albatta. Endi mana shu yerda albatta deputatni ham xalq o'rtasidagi obro'siga juda katta urg'u qaratdi. Hamda shunday fikr aytdiki, endi mana shu bugungi kunda portallarga tushayotgan har bir murojaatni deputat borib o'rganish kerak. Uni ijrosini ijro hokimiyati qanday ta'minlayotganligi va shuning bilan aynan mana shu saylovoldi uchrashuvlarda va faoliyati davomida o'zini fuqaro saylovchilar bilan bo'layotgan uchrashuvlarda tushayotgan takliflar, muammolar bu deputatning kelgusidagi harakatlar dasturiga aylanishi kerak dedi. Har bir ana shu muammo bilan deputat ishlash kerak va uni yechimini xalq buni deputatdan kutyapti. Siz qanday ishlamoqchisiz? Shuni ayting, teletomoshabinlarga shu narsa ko'proq qiz. Umumiy gap emas, nima qilmoqchisiz mana siz deputat sifatida? Endi har bir odam fidoyi jasorat ko'rsatishi kerak. Albatta, bu narsani birinchi navbatda ana shu joylarda bo'layotgan uchrashuvlarda yoki deputat borib uchrashayotgan yoki ana shu portallarga tushayotgan har bir murojaatni manzilli ish tashkil etish kerak. Ana shu har bir shaxsiy hayotdagi muammo bo'ladimi yoki ana shu jamiyat muammosi bo'ladimi? Uni ana shu deputat o'z vakolat doirasidan kelib chiqqan holatda ijro hokimiyati bilan hamkorlikda qaysi yo'nalishga taalluqli masala bo'lsa, aynan shu sohani vakili bilan birgalikda yechimini qilib beradigan bo'lsa, men o'ylaymanki, aynan keyin shu biz oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishib boramiz. Bosqichma bosqich bu albatta ta'minlanib boriladi. Juda to'g'ri masala ko'tarildi. Munosabatda ko'proq insonning shaxsiy munosabati kerakda, o'zini men nima qilaman? Umumiy gaplar Jamila opa aytildi. Men nima qilaman? Men nima hissa qo'shaman? Xuddi aka mana shu o'rinda bir masalaga to'xtalishimiz kerak, iltimos. Mana bir e'tibor qarating mana. Muhtaram yurtboshimizning bugungi kunda olib borayotgan islohotlarini bugun men degan men buyuk mamlakatman degan mamlakatlar endi hayotiga joriy etmoqda. Men fikrim isbot sifatida aytaman. Mana biz kuni kecha parlamentda hukumatni shakllantirdik. Xalqning nomidan ovoz berib biz hukumatga shakllantirdik. Bugun buyuk davlatlar endi buni o'zining hayotiga joriy etmoqda. Buni qarang. Mana bugungi murojaatni ko'ring endi. Bugungi murojaatda ko'tarilgan masalalar hali ko'pgina mamlakatlarda yo'q. Mana bitta misol keltiraman. Bugun yurtboshimiz aytdilar, nima uchun bugun yuqori parlamentga hukumat hisob berar ekan, nima uchun mahalliy hokimiyatlar bermaydi? Endi mahalliy hokimiyatlar mahalliy kengashlarga hisob bersin dedilar. Bu nimani beradi? Bugun bu partiyalarning joylardagi olib borayotgan ishlarini rivojlantiradi. Mana bizning ko'targan masalalarni endi biz partiyamiz joylardagi muammolarni o'zimizning mahalliy kengashlardagi deputatlarimiz orqali muammolarimizni hal etamiz. Bugun yurtboshimiz ma'ruzalarda ekologik masalalarga alohida e'tibor berdilar. Atrof muhofaza qilish masalalar bugungi kunning eng muhim masalalari dedilar. Ekolog kodeksini chiqib chiqish kerak. Ekolog auditni bugun qayta tiklash kerak dedilar. Bugun qurilayotgan sanoat korxonalar ekolog
ekolog auditni o'tish kerak. Bugun shu tabiatga, ona tabiatga bo'lgan munosabatni o'zgartirishimiz kerak degan alohida masalani ko'tardi. Mana shunday muammolarni biz hal etishda endi mahalliy kengashlardagi deputatlarimiz orqali bugun o'sha mahalliy kengashlarni nazoratda ham amalga oshiramiz. Yana bitta masala. Iltimos, bir ruxsat beringlar. Marhamat, marhamat. Keldi-da endi bizga ham navbat. Marhamat. Mana haqiqatdan bugungi mana shu ma'ruzaga bir e'tibor bering. Mana qishloq xo'jaligi sohasi 30 yildan beri kutayotgan orzu umid bugun amalga oshdi. Davlat buyurtmalari bekor bo'ldi. Mana paxta, g'alla masalasida fermerlar shuqongacha qancha azob chekardi. Mana bu masalaga barham berdi. Bu katta O'zbekiston tarixida, qishloq xo'jaligi tarixida bu katta muhim masala. Bugungi kunda oziq-ovqat muammo masalasi global muammo bo'lib turgan bir vaqtda bu masalalar muammoni yechadi. Yana bitta masala. Albatta bugun biz bu jarayonlar mana o'rningiz qanday bo'ladi shu masalalarda? Albatta men ekopartiyadan saylangan deputat sifatida albatta bu kodeks qanaqa bo'ladi? Shu haqda gapiring. Nima taklif berasiz kodeksga? Shunaqa bir dolzarb masalalar haqida. Mana ekolog kodeksini qabul qilamizmi? Ekologiya sohasida 30 ga yaqin qonunlar bor. Bularni jamlab bitta kodeks bo'ladi bu. Yana ikkinchi jihat bor. Bugun yurtboshimiz bitta masala qo'yadi. Bu kodekslar to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan qonun bo'ladi. Qon ostida hujjatlar ishlaydigan qon darajasini ko'taramiz. Albatta bu jarayonda biz deputatlar oldimizda ham katta mas'uliyat bor. Haqiqatan ham bizga ham oson bo'lmaydi. Lekin mas'uliyat ish bo'lishiga qaramasdan bu masalalarni amalga oshiramiz. Rahmat. Marhamat. Keyin zaldagilar marhamat. Qo'shma majlisda prezidentimiz deputatlarga ishni tashkil qilish bo'yicha aniq ko'rsatma berdilar. Endi deputat bir oy kutib o'tirib, keyin borib bu masalani yechmasin dedilar. Ishlaydimi? Axborot texnologiyadan foydalansin. Deputatga saylovchi bemalol murojaat, o'sha kuni murojaat qila olsin dedilar. Buning uchun siyosiy partiyalarning mahalliy o'sha tuzilmalari orqali bog'lanish bo'ladi. Bugun muammoingiz bormi? Siz menga bugun murojaat qilish imkoniyatiga ega bo'lishingiz kerak. Men bugundan boshlab sizni muammoingiz bilan shug'ullana olishim kerak. Bir oy o'tgandan keyin sizni muammoingiz eskirgandan keyin borib men ishlashimdan foyda yo'q. Shuning uchun deputatning ishiga ham zamonaviy metodlar albatta kiritildi. Endi zalda ham bir navbat bilan marhamat. Marhamat. Hozir mana iqtisodiy masalalar bilan birgalikda vaqtimiz xudo xolasa yetarli bo'ladi. Biz hammaga o'z shaxsiy munosabatini bildirish imkoniyatini beramiz. Marhamat. Turib gapirsangiz yana yaxshi bo'ladi. Hozir mana zaldagilarni tinglab turib, iqtisodiy masalalar bilan birgalikda prezidentimiz ma'naviyat yo'nalishiga ham alohida ahamiyat qaratdilar. Bunda o'sha Mahmudxo'ja Behbudiyning 145 yilligini tavallud sanasini munosib nishonlash to'g'risida yaxshi taklif bildirdilar. Albatta, bu biz ijodkorlarni juda ham xursand qildi. Qolaver, chunki bugungidek tinch osoyishta kunimizga yetib kelishimizda Qodiriyday, Behbudiyday ma'rifatparvar insonlarni hissasi juda katta. Qolaversa, prezidentimiz milliy tiklanishdan milliy yuksalish dasturi asosida yoshlarni ma'naviy o'sha milliy g'oya asosida o'stirish kerakligini ta'kidlab o'tdilar. O'ylaymanki, bu biz yozuvchi shoirlarni, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolarini zimmasiga yana ham katta bir vazifalarni yuklaydi. Shaxsan o'zim o'sha O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi ijod fondi tomonidan chiqarilayotgan adib va jamiyat rukni ostida bir takliflar kiritmoqchiman, ya'ni 2. jahon urushi qatnashchilari haqida xudo xolasa kitob chiqarish niyatim bor. Rahmat. Shu o'rinda men maylimi gapirsam? Yo'q, men hozir maylimi, keyin gapirasiz. Chunki mana shuora o'rni kelib qoldi, shuning uchun men gapiryapman. Hozir mana O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi sifatida bir ijodkor sifatida ham va singlimizning gaplarini davom ettirmoqchiman. Murojaatnoma haqiqatan bir o'zligimizga qaytaradigan, millatni uyg'otadigan murojaatnoma bo'ldi. Hammamiz buni guvohimiz. Mana shu o'rinda bitta savol qo'yildiki, prezidentimiz tomonidan halollik vaksinasi degan bir fikr berildi. Buni qayerdan topamiz degan savol esa ochiq qoldi. Korrupsiyaga qarshi gapirganda mana shu halollik vaksinasi u qayerda degan savol ochiq qoldi. Menimcha bu hammani o'ylantiradigan bir o'z ustida ishlashga izlashga undaydigan bo'ldi. Men o'ylardimki, men bir ijodkor inson sifatida, adabiyotshunos sifatida bir bo'lsa, hamma narsani nazorat tushadi. Agar biz soliqni elektron tarzda bersak, odam omil emas. Elektron tarzda bersak, agar bizlar biznesimizni elektron tarzda amalga oshirsak, agar hozir sanab o'tsak, dunyoning hozirda shu elektron raqamli imzoni olish bilan bog'liq bo'lgan muammolar yuqori bo'lganligi uchun ham bu narsaga o'tolmayapmiz biz. Chunki
oldim. Muhim jihati, ya'ni imkoniyatlari bu tadbirkorlik subyektlarini masalan o'z faoliyatini amalga oshirishida uchinchi bir shaxsning aralashuvini hamda uchinchi bir shaxsni o'rta qo'yadigan to'siqlarini bartaraf qiladi. Milliard dollar foyda qanaqa keltirish mumkin? Marhamat, tekstga davom et, to'ldirsam bo'ladimi shu narsani? Qanday hisoblaysiz? Xo'sh siz beramiz. Tadbirkorlik faoliyati bilan bog'lashimiz kerak emas. Prezidentimiz aniq aytib o'tdilar, qurilish, energetika, qishloq va suv xo'jaligi, transport, geologiya, kadastr, sog'liqni saqlash, ta'lim, arxiv sohalari hammasini elektronlashtirish, bu sini elektronlashtirish, bu ma'lumotlarni bazalarga kiritish, kerak paytda fuqarolarni mana shu sohaga oid ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha ma'lumotlarni olish huquqini kafolatlash, shu mexanizmni, tizimni yaxshi ishlatish. Bu masalan bitta misol, bu jarayonlar boshlangan davlatimizda, lekin o'shani sifat bosqichiga ko'tarish. Bu ilm, fan va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish deb bekorga atalmaydi. Biz 1.5 yil oldin aytdi, kechasimi kunduzimi onlayn printerga qo'yilayotgan yoki iqtisodiyot masalasi. Birinchidan, hamkorlik korrupsiya hamma shariatni man qilingan. Shariatga hech kim deputatlar qanaqa yordam beradi? Insonni o'zi sabr ham bo'lish kerakmi? Hozir sabrsiz ham bo'lib ketdi odamlar. Oldin qanaqa sharoitda yashash kerak, qiyinchilikda. Shuncha inson o'zini o'zi tarbiyalash kerak. Shu vatanga yordam berish kerak, jamoatchilik yordam berish, hamma birdan bo'lish kerak, uyushgan bo'lish kerak. O'shanda sharoit, ishlar hammasi joy-joyiga tushadi. Qachonki bir narsadan biz xalqqa o'ylasak, o'zidan emas, manfaatimizni o'ylamasdan butun jamoatchilik, qo'ni-qo'shni, yori birodar o'ylasak, o'shanda biz ham gapirayotgan gapimiz terminlarimiz bor-ku, siyosiy termin boshqa, o'shanda insonlik nuqtai nazaridan yaxshi tarafga yo'naladi. Katta rahmat. Rahmat. Endi jamoatchilik vakili sifatida o'zlarining fikrlarini bildirdilar. Mayli, mana yonib kuyib gapiryaptilar-ku. Bu biz uchun juda muhim. Bu bir bemalol o'zi tinch yashasa ham bo'ladi, lekin bu ham bir juda katta ijtimoiy voqelik. Marhamat. Hozir yuqorida juda ham yaxshi fikrlar, takliflar bo'ldi. Shaxsiy fikr nuqtai nazaridan qayd etish kerakki, mana raqamli iqtisodiyot deyilyapti. Raqamli iqtisodiyot oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, birinchi navbatda barcha tadbirkorlar o'rtasidagi fuqaro bilan davlat organlari o'rtasidagi munosabatlarni axborotlashtirish, internet tizimi orqali munosabatga kirish nazarda tutiladi. Masalan, tadbirkor eksport qilmoqchi yoki tovar import qilmoqchi, bojxona xodimlari bilan internet orqali onlayn muloqot qiladi. Onlayn o'zini talabnomasini yuboradi, onlayn shot fakturani yuboradi. Mana shot fakturalar hammasi. Bu yurmaydi. Ha, bu nima uchun kerak? Birinchidan transport xarajatlari oldini oladi. Ikkinchidan inson omilini oladi. Uchinchidan esa to'lanadigan pullar summasini avtomatik ravishda hisoblanadi. Qo'shimcha qo'shish va hokazo bo'lmaydi. Elektron raqamli imzo haqida gap ketdi. Elektron raqamli imzoni olish bugungi kunda juda ham oson. Davlat xizmatlari markaziga qayerda yashashidan qat'iy nazar borilsa, minimal summa to'lanadi, har bitta odamga elektron raqamli imzoni fleshkaga hisob beradi. Elektron raqamli imzo to'g'risida qonunni 2004 yil qabul qilganmiz, lekin shu kungacha nima uchun ishlamadi? Chunki
iqtisodiyotni raqamlashtirish imkoniyat bo'lmagan shu vaqtgacha. Shu yangi vazifa maqsadida qo'yilyapti. Tekshiruv. Mana prezidentimiz ma'ruzasida aytdi, 280 ga yaqin ruxsatnoma va litsenziyalar bor dedi. Nazoratni o'z maqsadiga olgan bugungi kunda dedi. Adliya vazirligiga 2021 1 martgacha vazifa qo'yildi. 2 barobar, kerak bo'lsa 3 barobar qisqartiringlar. Yo'qotish kerak ular. Litsenziya nima uchun qilinadi? Har birta davlat organi yaqinda litsenziya bekor qilinganini ko'rdik. Har xil ma'lumotnoma shaklida, ruxsatnoma shaklida berib, tadbirkorlik qiyinchilik tug'diradi. Ozgina qiynansa tadbirkor ilovasidan boshqa yo'l qidirishga to'g'ri keladi. Chunki vaqt ketgan sari tikkan puli ziyonga ishlashni boshlaydi bu narsa. Yana bir masala Qudus aka vaqt kelganda aytdi, bu hamma vazifalarni prezidentimiz ma'ruzani boshida aytdi. Hammasi ta'limga, kadrga borib taqaladi. Raqamli iqtisodiyotni kim amalga oshiradi? Kadr amalga oshiradi. Men ma'lumot uchun aytadigan bo'lsa, 5 yil oldin oliy ta'limga qamrovdi 9% 10% ekanligi. 700 mingta talaba abituriyent bo'lsa, shuni 60 mingga kiradi. Qolgani qayerga ketadigan savol bor. Mayli shuni bir 20-30% keyingi yil topshiradi. Undan kelgan qolgani qayerga? Haqiqat kelgan aytishimiz kerak, ishlagani chiqib ketadi. Boshqa ishga ketadi. Ya'ni prezidentimiz juda ham bir muhim vazifani qo'y, sharq donishmandlar aytgan fikrda aytdi, eng katta qashoqlik bu ilimsizlik, bilimsizlik dedi. Nima uchun madrasa yosh qadim zamonlarda Alisher Navoiyni o'zi madrasalarida qurishga ko'p pul sarflagan madrasa ta'limini, ya'ni bugungi kunda bog'cha ta'limi haqida gap ketyapti-da. Shu tizimli ravishda islohotni amalga oshiradigan insonlar bu kadr ekan. Demak, bog'chadan boshlab mana oxirgi 3 yilda maktab, bog'cha, oliy ta'limni o'qituvchilarini berilgan e'tibor, obro'yini oshirishga qaratilgan islohotlarni eslab ko'raylik. O'qituvchilar hamma ishga jalb qilinardi-ku maktablar, ko'cha tozalashga ham o'qituvchilar. Tekin mardikor. Bolalarimiz paxtada. Ana mardikor qayerdan paydo bo'ldi? Mana iqtisodiyot tushunish uchun biz ikkita narsani bir hayotda solishtirdik. Nafaqaga chiqish uchun pensioner yarim yil oldin hujjat yig'ishni boshlaydi. Bo'lmasa uni pensiyani hisoblagan. Shifoxonaga borsangiz, kasallik varaqasini har yil tuzasiz, bu yana tom bu. Mana hozir shunaqa raqamli iqtisodiyot. Raqamli iqtisodiyot bo'ladigan bo'lsa, shifokorniki 10 yillik sizning kasallik tarixingizda turadi. Xuddi shunday. Masalan, aslini olib qo'yganda Qudus aka. Shunaqa narsalar joriy qilinmasa, oylik maoshingiz haqida ma'lumot olishni yaqinda rivojlanib, oylik bu tashkil qilinmish raqamli iqtisodiyotga o'tilyapti. Masalan, suv, gazga pul to'lash ham payment orqali bo'lyapti. Bitta elementlari bu. Shu yangi bosqichni ko'tarish vazifasi qo'yilgan bugungi kunda. O'rtada endi haligi xizmat ko'rsatuvchilar ham yo'qoladi. Marhamat. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Muhtaram prezidentimiz mana Oliy Majlis parlamenti bilan qo'shma yig'ilishida shunday fikrni aytib o'tdilarki, qanchalik mukammal qonun yaratmaylik. Qanchalik mukammal qaror qabul qilmaylik. U joylarda yetib bormasa, o'z ijrosini topmasa, bu biz qilgan mehnatimiz samarasiz ketadi. Buning uchun o'sha vazirliklar, qo'mitalar doim hamkorlikda ish olib borish kerak dedilar. Shu o'rinda yana bir fikrni aytib o'tmoqchimanki, muhtaram prezidentimiz juda bir masalaga yondoshdilarki, mehribonlik uyini bitiruvchi tarbiyalanuvchilariga. Nima uchun? Biz Xalq demokratik partiyamiz oxirgi 6 oylikda o'rganganda mana shu mehribonlik uylarini nazoratsiz qayerga borar ekan u bechoralar? Ana shu nazoratsiz qoldirilganini guvohi bo'ldik. Lekin bugun muhtaram prezidentimiz mana shu masalani ko'tarib chiqyaptilar. Ular bitirgandan keyin kim nazorat qildi? Uysiz, ishsiz, o'qishga kirsa kirdi, kirmasa yana ko'chada qolib ketyapti. Ulardan biz nimani kutishimiz mumkin? Mana shu masalani ko'tarib chiqdilar. Bu albatta bizni o'ylantiradigan masala. Bu biz qonunni yaratyapmiz, lekin uni ijrosi ta'minlanmasa, bunday qonunda nima keragi bor? Xo'p, shuni nima qilsak yo taklifingiz ham kerakda. Nima qilsak ijrosi? Mana shu Xalq demokratik partiyasi mana shu mehribonlik uylarini bitiruvchilarini, tarbiyalanuvchilarini biz qonun ishlab chiqmoqchimizki, ularni to'liq nazoratga olishimiz kerak. Jamoat milliyatchilarga marhamat, so'z beramiz. Marhamat. Ozgina qo'shimcha raqamli iqtisodiyotga ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim. Marhamat. Hozir raqamli iqtisodiyot deganimizda ko'pchilik tushunishi mumkin, O'zbekistonda balki yo'qdir deb. Yo'q, O'zbekistonda bor, lekin uni shakllariga e'tibor berish kerak. Masalan, raqamli o'zim iqtisodchi emasman, oldin aytib qo'yay, o'zimni tushuncham bo'yicha ozgina olgan bilimlarim bo'yicha tushuntirib bermoqchiman, ozgina oddiyroq tilda. Raqamli iqtisodiyot bir necha turlari bor. Masalan, G2G yoki B2B yoki GB har xil shakllari bor. Shunda masalan, bitta misol G2B degan shakli bu government to business degani, ya'ni hukumat biznesga degan shaklida. Bunda qanaqa bo'ladi? Hukumat biznesdan to'g'ridan-to'g'ri aloqalar almashinuviga G2B shaklida deyiladi. Masalan, bunda biz bilamizki, hozirgi kunda iqtisod tadbirkorlarimiz har oy yakunlari yoki chorak bo'yicha o'zlariga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni soliq idoralariga sayti orqali saytiga jo'natadi. Hozir avvalgidek qog'ozbozlik ishlari yo'q.
Demak, O'zbekistonda GB shakli bor, ya'ni government to business, ya'ni biznes vakillari, tadbirkorlar o'zini hisobotlarini internet orqali jo'natadi yoki elektron raqamli imzo olish yoki boshqa fikrlan olishi mumkin. Lekin O'zbekistonda hozir asosiy rivojlanmagan joyi bu B2B shakli, ya'ni business to business, biznes vakillari bilan biznes vakillari o'rtasidagi iqtisodiy rivojlanish. Endi masalan, bu boshqa Yevropa davlatlari, Amerika Qo'shma Shtatlari rivojlanganligi uchun ham bu katta miqdorda foyda keltiradi. Masalan, oddiygina misol. Instagramni 2012-yilda Facebook Mark Zuckerberg sotib olganda, o'sha paytda Instagram 1 tiyin ham foyda bermagan. Lekin bugunga kelib, Facebook Instagram o'zidan 8 milliard dollar yillik foyda oladi. 8 milliard dollar endi shu narsani biz O'zbekiston hisobida paxta yoki meva sabzavot bilan bir hisoblab ko'raylik, qanchalik bitta mobil ilova, ya'ni telefondagi ilova va qo'l kuchimiz, ketmon yoki boshqa mehnat qurollari ketgan kuchimiz o'rtasi farq qay darajada bo'lyapti? Mobil ilovada o'tirgan odam uchun kompyuter, ozgina bilim, klaviatura, boshqa qurollar yetarli. Endi O'zbekiston bilan bog'laydigan bo'lsak bu narsani, men aytganimdek, O'zbekistonda G2B shakli rivojlanganligi tufayli hozir tadbirkorlik katta imkoniyati bor. Masalan, 2020-yil yanvaridan boshlab barcha shot fakturalari elektron shaklga o'tdi. Yoki hisobotlar topshirish, elektron imzo va boshqa ko'pgina misollar keltirish mumkin, lekin bizda asosan B2B shaklini rivojlantirish kerak. Masalan, xuddi shunaqa mobil ilovalar yaratish yoki dasturchilar bo'lmasa, dasturchini rivojlantirish uchun masalan, oliygohlarda bunday alohida dastur katta e'tibor berish kerak va grantlar o'ynatilish kerak. Masalan, o'zimizda Toshkent davlat yuridik universitetidan misol keltiradigan bo'lsa ham yaxshi bo'lardi. Yuridik universitetidan misol keltirsak, bizda 140 ming dollarlik hozirda elektron universitet granti amalga oshirilmoqda. Katta rahmat. Faqat bitta savol. Shu mavzuga Farmon aka bir xulosa. Kim shuni sobit qadam byurokrat hech qachon nazoratchi ziyoniga ishlamaydi. U borib o'sha mana hozir elektr to'lovlar bizda telefon orqali bo'ldi. Endi monitor yo'q. Orqaga aylantira olmaysiz. Lekin juda ko'p odam ishsiz qoldi haligi o'rtakashlar. Lekin davlat milliard sof foyda ko'ryapti. Kim buni majburan joriy qiladi? Shu hali byurokrat, tekshir. Endi bilasizmi, millionlab odamlar shuni evaziga pul kun ko'ryapti. Nima uchun elektron nimaga iqtisodiyotga o'tishimiz qiyin bo'layotganini sababini tushuntiray. Bilasizlarmi, elektron imzoda emas gap. Kechirasiz, bugun biz paxtazorga 1 gektar 1 sentner paxta uchun qancha suv sarflaymiz? Hech kimda yo'q, elektron varianti yo'q uni aka. Hali tomchilatib o'tganmiz birinchidan, ikkinchidan. Hali qishloqlarimizda bir xil tumanlarda 70% uylar kadastr bo'lgani yo'q, uni kiritga olganimiz yo'q hali. Bo'sh joylarni kirita olganimiz yo'q. Qurilishda masalan hali tartibsizlik, uni bizlar elektron variantini kirita olganimiz yo'q g'oyalar. Uni narx navosi ham dunyo standartida emas. Bir xil sohalarimiz bekorga sanab o'tilmadi. Ularni kiritganimiz yo'q. Ularni kiritmasdan quruq imzo bilan bo'lmaydi bu narsalarda. U hisobotni quruvchi mumkindir elektron topshirishi. Lekin men bilishim kerak uni, hisobotini emas. Men bugun analiz qilishim kerak. Bugun to'xta falon joyda shunday massivda uy qurilyapti. 4 million summa ekan bir kvadrat. Falon joyda 2 million ekan. Men bilib turishim kerak bu narsalarni. U narsa bizda qilingani yo'q. Kadastrda ham uy olishda men bilishim kerak hammasini. O'sha asosiy insonni omiliga xizmat qiladigan narsalar kiritilgani yo'q. Shunga qiynalyapmiz. Shu sohani o'tkazib olsak deyapti yil oxirigacha. Juda katta nima. Endi dastur nima uchun 2 million dastur deyapti? Mana shu aytgan narsalarimga hammasiga alohida dasturlar kerak. Bitta dastur bilan kirmaydi u. Mingta kerak bo'lsa bitta sohaga, kadastrga mingta soha dastur kerak bo'ladi, bilasizmi? Uja murakkab jarayon bu. Shuning uchun yil oxirigacha muhlat so'rayaptiki o'tsin debdi. Marhamat. Bitta masala bo'yicha biz hozir agar jamoatchilik kengashi deputatlarimiz menimcha to'g'ri qamen to'g'ri qabul qiladi deb o'ylayman. Aylanib qolyapmiz. Elektron imzo deymiz yoki elektron iqtisodiyot deymiz. Lekin muhtaram prezidentimiz ilgari suyatgan yoki bo'lmasa murojaatida ham undan oldingi qonunchilik palatasi parlamentining qo'shma yig'ilishida o'tkazilgan yig'ilishda ham asosiy g'oyani surdi. Bugungi amalga oshirayotgan islohotlarimizdan kim
manfaatdor bo'lish kerak, ya'ni kim rozi bo'lish kerak? Xalq rozi bo'lish kerak. Xalq qachon rozi bo'ladi? Qachonki iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy, madaniy, ma'rifiy sohalarda yo'nalishlari bo'yicha ularning huquqlarini to'laqonli kafolatlay olsak, rozi bo'ladi. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Buning uchun har birta ma'ruzasida muhtaram prezidentimiz ilgari suryapti. Tadbirkorlik subyektlariga imkoniyat beraylik, preferensiya beraylik, ularning eksport salohiyatini oshiraylik, yangi qonunlar qabul qilaylikki, tadbirkorga imkoniyat yaratilsin deb. Bugungi kunda mana yuqorida ma'ruzachimiz ham aytdi. Tadbirkorlik faoliyatini shug'ullanish bilan bog'liq bo'lgan 200 ga yaqin ruxsatnomalar va litsenziyalar bor. Endilikda mana shu ruxsatnomalarni 2 barobar, 3 barobarga kamaytirish yoki bo'lmasam tadbirkor subyektlari uchun eng katta dushman hisoblanadigan narsa bu tekshirish. Ana shuni ayting. Mana bugungi kunda tadbirkor subyektlariga tekshirish bo'yicha 2 yil bo'ldi moratoriy e'lon qilingan. Moratoriy muddat mana tugadi. Endilikda hozirgi kunda meni nazorat qiluvchi organlar to'g'ri qabul qilsin, o'ylab o'tirgan bo'lishlari ham mumkin. Mana 2 yil moratoriy tugadi, endi tekshiramiz degan. Yo'q. Moratoriy tugagan bilan biz deputat sifatida nazorat kuchaytirishimiz kerak endi. Endilikda biz har birta tadbirkor subyekt bilan muloqotga kirishimiz kerak. Ya'ni meni misolchi saylagan okrugdagi deputat sifatida borib men tadbirkor subyektlar bilan o'sha yerdagi nazorat qiluvchi organlar bilan men bevosita doimiy so'rovlar amalga oshirishim kerak. Qolaversa muhtaram prezidentimiz lavozimdan o'tgandan boshlab shu kunga qadar tadbirkorlik faoliyatida juda ko'p qonunosh hujjatlar qabul qilindi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, ro'yxatdan o'tkazish mexanizmi yoki ro'yxatdan o'tgan 3 yil davomidagi oldingi bilan 3 yil oldingini solishtiradigan bo'lsak, juda tomonida katta ma'noda o'zgarish bor. Ya'ni ro'yxatdan o'tish jarayonida. O'zbekiston liberal demokratik partiyasidanmisiz? Yo'q, men milliy tiklanish partiyasidanman. Endilikda hozirgi kunda 3 yil davomida ichida shu faoliyat yuritmayotgan tadbirkorlik subyektlarini ham tiklash masalasi ortdi. Endi men oldimga qo'ygan bitta masalani maqsad qilib qo'yganim, o'sha hududlarimga o'tkazib, men birinchi yil ishlamoqchi bo'lgan narsam ro'yxatdan, ya'ni o'tgan, lekin faoliyat yuritmayotgan tadbirkorlik subyektlar bilan ishlayman endi. Va O'zbekiston liberal demokratik partiyasi vakillari bormi? Sizga yetib beraylik, bizda reklama. Opaxon. Hozir reklamadan oldin savol berib qo'yay. Men savol berdim amerikalikda. Endi o'zimizni vatandoshlar. Janubiy Koreyada tekshir bormi desam, nima deyapti tekshir? Men aytdim, tadbirkorni borib tekshiradi desa, ular hayron qoldi. Qanaqa tadbirkor tekshirish mumkin deydi? Tadbirkorni bitta tekshiruvchi organ, hamkor organ emas, soliq deydi, bo'ldi, boshqa. Hech bizada siz aytyapsiz 277 tami? 80 ga yaqinmi? Unda tadbirkorlik rivojlanishi juda qiyin. Ertaga men ham boraman, siz ham borasiz. Hozir tele radio kanalimizda bir necha soniyalik reklamalar vaqti. Marhamat. Reklama zo'r ekanligi. Marhamat, Maqsudjon aka. Bugungi hurmatli muhtaram prezidentimizni departament murojaatlari bu 3-chi martasida. Har bir murojaatlarga e'tibor beradigan bo'lsak, har bir murojaatlarida avvalambor o'sha tadbirkorlarning manfaatlari bo'yicha, undan tashqari sud huquq tizimini sohasi bo'yicha, undan tashqari qonun ustuvorligi bo'yicha har bir murojaatlarida alohida to'xtalgan. To'g'ri. Men hozirgi o'sha tadbirkorlar borasida gap ketar ekan, men bitta narsaga advokat sifatida shu hayratga qoldim. Mana ancha muddat vaqt mobaynida deputat mashhur saylov mobaynida deputatlarimiz tomonidan har xil fikrlar berildi, lekin prezidentimiz shunday hech kim bermagan fikrni berib qo'yadi. Men sud protsesslarida juda kutardim, mana shu uyushgan guruh degan masalada. Juda o'ylardim, bu qanaqa, buni o'zi qonunda chegaralangan tartibi bor, lekin amaliyotda har xil qo'llanishi bo'yicha men o'zim tajribada bo'lardim. Bugun shunaqa tajribali narsani aytdiki, mana tadbirkorlar borasidagi o'sha uyushgan guruh degan masalani umuman qonunchilikdan chiqarib tashlash masalasi. Bu juda katta narsa. Masalan, bir juda tadbirkorlar bilan bog'liq, mana hozir siz ham shu guvoh bo'lgansiz, shunaqa ishlarga aybdor bo'lib qolgan tadbirkorlar. Ayniqsa men sud protsesslarida men o'zim anchadan beri shu masalada bosh qotirardik. Nima qilsakki, mana shu uyushgan guruh masalasiga bir oydinlik kiritamiz deb. Ya'ni Oliy sud plenum qarori bor edi, uyushgan guruhga bir baho beradigan. Bu Oliy sud plenum qarorini chiqqaniga ancha yilda bo'lgan. Lekin shu kungacha bu borada bir o'zgarish ham bo'lmayotgandi, boshqa ham bo'lmayotgan. Lekin prezidentimizning tashabbusi bilan hattoki qonunchilikdan o'sha tadbirkorlik bilan bog'liq jinoyatlardan uyushgan guruhni olib tashlashi, bu juda katta bir, biz advokatlar uchun ham, bu o'sha tadbirkor uchun ham bir katta bir yutuq. Yo'q, qanaqa shu bahonada uyushgan jinoiy guruh deb u tadbirkor endi bir yonida buxgalterini qo'shsa kerak, bir yana hamkorni qo'shib keyin
Bu bir nechta tadbirkorlarni, masalan, hammamizga ma'lum, tadbirkor o'z-o'zidan bitta o'zi ish faoliyat yuritmaydi. Bir nechta o'ziga o'xshagan biznesmen bilan, o'ziga o'xshagan tadbirkor bilan o'sha shartnomaviy munosabatga kirishadi. Shuning orqasida endi ayrim holatlarda xatoliklar yuzaga kelishi mumkin. Shartnomalarni bajarish imkoniyatlari bo'lmasligi mumkin. Lekin bir nechta tadbirkorni o'sha biron bir maqsadga erishish yurasidan yoki biron bir nima deydi, rejaga erishish maqsadidan qilayotgan xatti-harakatini keyinchalik bir nechta tadbirkor uyushgan guruh deb atalishi bu bundoq qaraganda bir demokratik davlatga to'g'ri kelmaydigan narsa edida bu. Endi yana o'sha soxta tadbirkorlik. Muhokama qilinishi tergovgacha bo'lgan jarayonlarda, tergov jarayonlaridagi shaffoflikni yetishmasligi ko'p gapirildi, advokatlar ham gapirdi, sudyalar ham gapirdi. Endi mana shu joyga to'xtalmoqchi edim, masalan, soxta tadbirkorlik. Mana soxta tadbirkorlik degan modda bo'lardi qonunchiligimizda, shu jinoyat kodeksida. Ana shu narsaga ham bir to'siq qo'yish. Umuman bu jinoyat kodeksidan shu narsani olib tashlasam, tadbirkor uchun juda qulaylik. Ya'ni bir xil tadbirkorlar bo'lardi, qo'rqardi ish boshlashga. Ya'ni biron bir ish boshlasam, ertaga menga muammo bo'lmaydi, huquqni himoya qiluvchi idoralardan yoki boshqadan. Shuning uchun bir tadbirkor ro'yxatidan o'tmasdan turib, o'zini bir sinab ko'rish odatlari bo'lardi, lekin natijada u biron bir kamchilikka yo'l qo'yib, xatolikka yo'l qo'yib, huquqni himoya qiluvchi idoralar tomonidan jinoyat javobgarlikka tortilardi o'sha boyaga aytgan soxta tadbirkorlik bilan. Lekin hozirgi kunda qaysidir tadbirkor o'sha biron bir ishni boshlashdan oldin albatta o'zini sinab ko'rishga bir yo'l ochib berish kerak. Bu prezidentimiz tomonidan mana shu tadbirkorlik bir katta yo'lga kirishdan oldin o'zini sinab ko'rishga juda katta yo'l ochildi. Endi mana boyagi tergov masalalarida aytdik, biz mana sud sohasiga to'xtaladigan bo'lsak, man oldingi ko'rsatuvlarda ham boshqa ko'rsatuvlardan biz alohida to'xtalgandik. Man juda xursand bo'ldim shu joyga. Ya'ni sudlarimizni bugungi kunda 3 yil bundan oldin oqlov hukmlari bo'lmaganligi, lekin hozirga kelib bir qator oqlov hukmlari bo'lganligi va buni sudlarning jasorati deb aytdi. Bundan keyin ham bu shu sudlarni jasorati davom etishini ta'kidladi, lekin buni oldida to'siq bor yana. Bu nima? Sudni mustaqilligiga alohida e'tibor berdi. Qachonki sud mustaqil bo'lar ekan, boyaga aytayotgandek oqlovlar. Endi sudni mustaqilligi nima xalaqit qilyapti? O'sha narsaga ham juda oddilik kiritdilarki, ayniqsa o'sha jinoyat protsessual kodeksi, jinoyat kodeksi va boshqa kodekslarni o'sha umuman sud sohasi bilan qonun sohasidagi jinoyat kodeksidagi barcha kodekslarni hozirgi kunda necha yil avval oldin qabul qilinganligi, lekin hozirgi kunga kelib hozirgi talab rivojlanishga javob bermasligiga alohida to'xtaldi. Lekin biz bu narsani oldin ham ko'p gapirgandik-ku, lekin biron bir sud sohasidan, prokuratura sohasidan chiqib shu narsani o'zgartiraylik degan bir fikr bo'lmadi. Lekin mana hozirgina işte, hurmatli prezidentimizni murojaatlarida aynan shu narsaga alohida e'tibor berdiki, mana balkim shu yo'l bilan hozirgi kunda o'sha jinoyat protsessual kodeksimizga, o'sha haqqoniy sudlarni mustaqilligiga sabab bo'ladigan qonunlarimizga qandaydir o'zgarishlar kiritishiga biz ham umid qilib qolamiz. Eng muhimi ham hissa qo'shish kerak. Albatta, biz endi faqatgina gapirib qolmasdan mana hozir aytamizki, avvalambor hurmatli prezidentimiz ham alohida e'tibor qaratdilarki, ish bilan o'sha amal gapirayotgan gap bilan ish bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni boyaga aytgandek 10 ta qonun emas, bitta qonun ishlab chiqish kerakki, bu qonun o'sha xalq manfaati uchun ishlash kerak. Ya'ni hozirgi kunda biz faqat gapirib, fikr berib yoki tanqid qilib qilish bilan chegaralanmasdan jamoatchilik, o'sha barcha mas'ul sohalar birgalashib faqatgina ishlashimiz yetdi, bo'ldi, kabinetda o'tiradigan vaqt tugadi. Endi xalqqa orasi kirish kerak. Ana endi shu xalqqa orasi kiradigan vaqt keldi. Menimcha hammamiz birgalashib kurashadigan, birgalashib o'sha xalq manfaati uchun xizmat qiladigan vaqt keldi deb o'ylayman. O'tgan safar ko'rsatuvimizda adashmasam Xurshida degan advokat qizimiz bitta sovuq gapni aytdi. Shu narsa ham bugun murojaatnomada ko'tarildi. Advokat aytayapti, tergovchini qo'liga tushdimi, maqsadi uni qamash. Tadbirkor bo'ladimi, tasodifiy xato qilib qo'ygan odam bo'ladimi, uni to'riga tushsa dedi Dilnozaxon, o'zingiz guvoh. U qamaladi, bu qanaqa jam? Bugun prezidentimiz aytdilar, nega oqlov bo'lsa dastlabki tergov jarayoni qonuniy tahlil qilinmaydi. Demak, qamash uchun har qanday ayb topsa bo'ladi. Marhamat, siz ham fikr bildiraman deb keldingiz. Bu hayot mamot masalasi oddiy odamlar uchun. Juda o'rinli fikr.
Men o'ylaymanki, bugungi ko'rsatuvimiz da juda bir dolzarb muammolar ko'tarilib chiqilgan. Shuningdek, prezidentimizning sud huquq sohasida olib borilayotgan islohotlari ham juda ham bir tahsinga sazovor. Ya'ni agar shu dastlabki tergov jarayoniga alohida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, hozirda dastlabki tergov jarayonida ushlanayotgan shaxsni ham bevosita o'sha video kameraga olish, ya'ni o'sha ushlangan shaxsning huquq va manfaatlari buzilishi yoki bo'lmasam uni o'sha nohaq ayblanishini oldini olish maqsadida ushlanayotgan shaxsni video naблюдениеga olib, keyin uni diskini o'sha sudlarga taqdim qilish. Bunday holatlarda, misol uchun, dastlabki tergovda ushlangan shaxsga advokat olib kelinguniga qadar baribir o'sha surishtiruvchi tergovchi bilan ushlangan shaxs bevosita o'sha aloqada qoladi. Unga nisbatan tazyiq o'tkazildimi yo'qmi, uni da har xil holatlar bo'lishi mumkin. Har xil holatlar bo'lishi mumkin. Shunday holatlarni oldini olish, ya'ni shaffoflik prinsiplarini ta'minlash maqsadida ushlangan shaxs, qolaversa gumon qilinuvchi, ayblanuvchini so'roq qilish jarayonlari bevosita o'sha tergovchi xonasida surishtiruv tergov organlari tomonidan video naблюдениеga kameraga olish tizimi yo'lga qo'yildi. Bu ham men o'ylaymanki, mana shu O'zbekistonimizda sud huquq sohasini yanada rivojlantirish, demokratiya hamda shaffoflik prinsiplarini ta'minlashda o'ta muhim rol o'ynaydi deb to'liq ayta olaman. Shuningdek, hozirda sudlarda onlayn tizimi o'rnatilganligini, ya'ni sud jarayonlarini bevosita o'sha onlayn kamera orqali barcha sud ishtirokchilarini, o'sha sudlanuvchi, jabrlanuvchi guvohlarning ko'rsatmalari bevosita o'sha kameraga olinishi ham keyinchalik agar o'sha birinchi instansiya sudi ustidan yuqori turuvchi instansiyaga murojaat qilinadigan bo'lsa, haqiqatda ko'rilishi o'sha nima deydi, analiz sintez tahlil qilish uchun aniq bir dalil bo'ladi. Yuqori turuvchi instansiyaga o'sha disk taqdim qilinganda, ular o'sha birinchi instansiyada berilgan ko'rsatmalarni solishtira olish imkoniyati keng bo'ladi. Shu narsani. Marhamat. Jamoatchilik vakillari, endi hammamiz o'zi jamoatchilik vakillari. Keyin sizga so'z beramiz. Uzr so'rayman, marhamat. Sud huquq tizimida, maktabgacha ta'lim sohasida, maktabgacha ta'lim borasida ham barcha sohalardagi muammolar aytilyapti, korrupsiyaga yo'l qo'yilyapti deyapti. Buni yagona bitta ildizi deb o'ylaymiz. Mana bugungi murojaatda ham, bundan oldingi murojaatlarda ham va prezidentimizning Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga bo'lgan yig'ilishlarda ham aytib o'tildi, kadrlar salohiyatini yetishmasligi va kadr tayyorlashga tayyorlash tizimining to'g'ri yo'lga qo'yilmaganligi. Bugun ham bir institut misolida aytib o'tdilar. Bizda ta'lim beradigan universal yoki salohiyatli domlalarni o'zi kamayib boryapti. Ilmiy ishlar kamayib boryapti. Mana Samarqandda, Surxondaryoda, Buxoroda o'rganilganda ham so'nggi ishlar bilan mana imkon berilgandan keyin qilingan ilmiy ishlar bilan oldingi ishlarni solishtiradigan bo'lsak, buni o'zi juda katta jarayon, buni o'zi juda katta farq. Mana shuni o'zi ham har bir tizimda kadrning salohiyati yetmasligi korrupsiyani yo'lga qo'yishga sabab bo'lyapti. Birgina maktabgacha ta'limni bolan tug'ilishdan oladigan bo'lsak, tug'ruqxonani o'zidan boshlanyapti korrupsiya. Va bola ham bevosita ona qornidan ham o'sha maktabgacha ta'lim o'zida ham, maktabda ham, oliy ta'limda ham korrupsion muhitda o'syapti. Endi tasavvur qiling, biz korrupsiyani yo'qotishimiz kerak, yo'qotishimiz kerak deb bong urgan paytda u bola shunaqa muhitda o'saversa, uni mana shunaqa muhitda tarbiyalay olsak, uni albatta buning uchun mana hozir deputat ishlashi kerak, korrupsiyani yo'qotishimiz kerak, qonunlarni qayta ishlashimiz kerak deyapmiz-u, lekin bu orqali hamma imkoniyatni yaratish orqali aholini ham, fuqarolarni ham boqimandalik kayfiyatiga o'rgatib qo'ymaslik kerak. Bugun murojaatlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, marhamat. Murojaatlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'sha prezident qabulxonasiga ham, bosh vazir qabulxonasiga ham kelib tushayotgan xatlar bilan bir analiz qiladigan bo'lsangiz, ko'pisi bema'ni xatlar. Ular boqimandalik kayfiyati orqali, demak, hamma narsani deputat qilib berish kerak, hamma narsani Oliy Majlis qilib berish kerak, hamma narsani bosh vazir qilib berish kerak, lekin fuqaro sifatida bizni burchimiz ham borku, biz o'zimiz mana shu jamiyatni birgalikda biz saylagan deputatlar bilan birga ishlamasak, biz o'sha nomzodini ko'rsatgan hokimlarimiz bilan, bugun deputatlarimiz tomonidan o'sha nomzod tasdiqlanayotgan vazirlarimiz bilan birga hamkorlikda ishlamasak, nazarimda jamiyatdagi bu muammolarni oldini hech qachon ola olmaymiz. Endi korrupsiya haqida gapirish, murojaat haqida achchiq haqiqatni tan olish kerak. 180 ta mamlakatni ichida bugun o'qib qoldim, 154-chi. Endi bizadan 50 ya 50, mayli 150-chi bo'lsin. Bu bizga nomunosib, bu bizdan keyin g'alati mamlakatlar turibdi. Bugungi murojaat haqida aytadigan bo'lsak, Opaxonga so'z beraylik. Mana bugungi murojaatni
nafaqat deputatlar, nafaqat senatorlar xalqimiz intiqlik bilan kutdi. Deyarli bundan 15-20 kun oldin xalqimiz ko'chada ko'rsak, qachon bo'lar ekan prezidentimizning murojaati deb intiqlik bilan kutdi, chunki xalqimizning prezidentimizga ishonadi. U kishining ko'p yangiliklar mana shu 2020 yilda hayotimizga ko'p yangiliklar olib kirishiga ishonadi. Rostdan ham murojaat xuddi shunday bo'ldi. Ko'p narsalarda tub burilish yasadi. Masalan, prezidentimizning murojaatini zalda tinglab o'tirib, men o'zim ijodkor odamman, agar haqiqiy vatanparvarman degan odam hayajonlanmay tinglay olmaydi. Shuning uchun ham men ikki tilda, ham qozoq ham o'zbek tilida she'r yozadigan shoiraman. Mana shu jarayonni men ikki misra she'r qilganman, shuni o'qib bermoqchiman. Biz ko'pdan kutgan bo'ldi murojaat. Aytildi o'tmish ham bugun kelajak, yurtboshim ko'rsatgan ulug' yo'ldamiz. Yangi O'zbekistonni yoshlar quracak. Keksalar, ayollar, barkamol avlod barchasi haqida aytildi jamlab. Iqtisod ravnoq asosiy shior, tadbirkor boy bo'lsa boy bo'lar davlat. Murojaat har ishda dasturiy amal. Bugun qolmadi hech javobsiz savol. Yurtboshim boshlagan yagona yo'lda xalqsevar har inson topadi kamol. Rahmat. Endi yana bitta rahmat. Hozir so'z berishdan oldin aytay, eng og'riqli muammolarga to'xtalib o'taylik. Farmon aka, mana men 30 yildan beri kuzatib borsam, Toshkentga oltin kadrlar keladi televideniyaga. Lekin propiska yo'q deydi. Bu ham mayli. Ko'chada yurgan, Surxondaryodan kelgan, Qashqadaryodan kelgan, mehmonga kelgan ko'zidan ko'rinib turadi-da, borib qarini, pasportini qarini. Sen nima qilib yuribsan Toshkentda tez vaqtincha prop. Lekin Amerikada yuribdi. Rossiyada borib ishlayapti. Qizil maydonda yuribdi. Birov pasportini qani demayapti. Bu masalaga ham bugun juda keskin munosabat bildirdi. Shunga bir to'xtalib o'tinglar. Bu nimadir? Dunyoning qaysi mamlakatida bor? Qayd etish kerakki, propiska tizimi bo'yicha oxirgi yillarda, ayniqsa oxirgi 3 yilda juda ham katta jamoatchilikda bir ochiq aytadigan norozilik kayfiyati ham paydo bo'lish boshladi. Bu e'tirozlar bo'lish boshladi. Ayrim xushnoslar o'zlarining bloglarida fikrlar bildirdi. Aytish kerakki, to'g'ri aytib o'tdingiz. Oldin kadr nafaqat ushlangan odam uyida yashayotgan qarindoshini ham javobgarlikka tortilgan. Ma'muriy javobgarlik. Agar ishlayotgan bo'lsa, ish beruvchining javobgarligi bo'lgan. Bir yil oldin prezidentimiz farmoni bilan maxsus harakatlar strategiyasidan kelib chiqib, davlat dasturini tasdiqlashga oid farmon bilan maxsus band bilan ish beruvchini shu propiskasi ishga olganligi uchun javobgarligi bekor qilindi. Bu nima degani? Tadbirkor ham qo'rqadi ishga olgani, yaxshi kadr bo'lsa uyda yashayotgan mezbon ham qo'rqadi. Mana shu narsalarni bir fikrlab tahlil qilgan holda shunday sharoit yaratiraylikki, qashoqlik kamaytirish, bu yerda hurmatli deputatimiz aytgandek, shahar bilan qishloq o'rtasidagi muvozanat ta'minlangan holda erkinlik berish bir mexanizmni o'ylab ko'raylik degan fikr. Kerak edi propiska, xalqqa kerak bo'lmasa, buni har xil nuqtai nazarda, masalan, ko'p qishloqda ish yo'q. Xuddi shunday, shaharga kelgan anaqa qishloqdoshlarimiz, vatandoshlarimiz shaharda hatto to'plab avtobusga solib jarima tortib yuborish odatlar ham paydo bo'lgan. Uy sotib olgan Toshkent, ijarada turadi o'zi. Xuddi shu holatlarda kelib chiqqan holda qandaydir muvozanatda saqlagan holda qonunchilikka aniq taklif berishda Vazirlar Mahkamasi zimmasiga yukladi. Dunyo davlatni ko'radigan bo'lsak, sizga desak, bilasizmi, kimga to'y, kimga aza, bayram kunlari Maqsuda opa. Xudodan qo'rqish kerakda odam. Ishlab yurgan, uylarda ishlayotganlarni borib ushlab bechoralar yashirib, yer to'llarga olib chiqib, avtobusga so'b jo'natib yuboradi nimaga? Bu yerda men bayram o'tsin. Yana ular qochib qaytib keladi. Yana siz aytgandek, ularni olib borib avtobuslarda milisaxonalarga. A bu o'zimizni vatandoshlarimiz-ku. Nimaga biz ularga bunday ularni xo'rlashimiz kerak? Ular qayoqqa borsin keyin? A? Dus aka, bu bundayda bilib qo'ying, yaqin 10 yillargacha qonun tashabbuskorligi deganda
biz u yoki bu idoraning gegemonligini hisobga olganmiz. Rahmat. Va yashirib nima qilamiz? Militsiya o'zini yo'lida, prokuratura o'zini yo'lida, SNB o'zini yo'lida o'zini qonni o'tkazgan. Jamoatchilik asosida ko'rilmagan-ku ular. To'g'ri aytasiz. Hisobga olinmagan-ku. Shuning uchun ham korrupsiyani toki ildizini kesmaymiz. Prezidentimiz aytayaptiki, to'xta, xalqqa tasha, rozi bo'lsin shundan. O'shani ko'rib deputatlar ham ko'rsin, deyapti. Endi u qonunni masalan istagan joyga istagancha qabul qilganlar-da u qonunlarni o'ziga moslagan. Endi bir joyda bir to'polon bo'lsa, shu yerda to'polon. Mana Samarqandda qizi bo'ldi-da. Bir nima haligi Urganchda bir ko'prik nimadir bo'lib ketdi. Istirohat bog'ini ichida ko'prik qulab ketdi. Hamma joyda ko'prikni sindirib tashladik. Qayerda bittasi havuzga tushib ketdi. Hamma havuzni ko'mardik. Bu o'zini himoya qilish uchun huquq organlari qilmaslik uchun shunday qilish kerakmi? Uni to'xta, insonlarni tarbiyalab boraylik. Qonunda shu hammaga birdan kerak emas, birdan mumkin emas, bir unaqa qilmaslik kerak. Odamlarni tarbiyalab borish kerak. O'sha propiska deganingiz ana shu narsa. Bilasizmi? Men o'z boshimdan o'tgan narsa bu narsalarda. O'zingizdan boshingiz yolvorib, necha so'mga odamlar propiska bo'lganlarini bilaman. Men mana tengdoshlarim-ku, bizga bo'lolganmiz yo'q shu narsaga-da. Pul topib bera olmadik-da. Mayli u davr o'tdi. Lekin shu biz guvohmiz-ku, kimni aldamoqchi ular endi? Nima demoqchi hozir? Shuning uchun ham yurtboshimiz aytayaptiki, dardi. Men Toshkentda ishlab qola olmadim propiskam yo'q uchun. Bilasizmi? Mana senator bo'ldingiz. Yetmasizni o'rningizda ishlab o'tirgan bo'larmidim ishlaganimda. Shuning uchun bu dardni iltimos qilamiz. Bu xalqni orasiga qo'yaverish kerak qonunlarni. Himoya qilaversin hammasini-da. Yo'qsa dunyoda sanoqli mamlakatlarda propiska degan narsa bor ekan. Fikrini nazorat qilish. Ha, jamoatchilik nazoratda endi hozir bizlarga nimani beryapti hozir? Masalan-da deputatlarga mana qonunchilik palatasi deputatlariga bizlarga-da boringlar iltimos deyapti. Kabinetda o'tirmanglar degan. Bular borishadimi? Qonun yozmanglar degani yo'q. Bular aytayaptiki, birga borib ko'rsalaring, nishon bilan, hurmat bilan borganlaridan keyin haligi hokimda salgina haligi seziladi. Yoki boshqa tashkilot rahbarida keyin 2ta 3ta jamoatchiliklardan olib assalomu alaykum deb gaplashsak boshqacha bo'ladi. Bilasizmi? Gap shuni ustida ketyapti. Rahmat, endi bugun ma'ruzada xotin-qizlar masalasiga ham juda katta urg'u berildi. Marhamat yoshlarga. Haqiqatda ham propiska masalasidan keyin so'z sizga. Murojaatga agar e'tibor beradigan bo'lsak, qarang, birinchi murojaatda prezidentimiz hammamizni uyg'oninglar dedilar. Mantiqan. Falsafada tushuncha bu induksiya, deduksiya xulosa. Ikkinchi murojaatda endi malakalaringizni oshiringlar, chunki xalq o'rgana boryapti, o'qib boryapti, ko'nikma paydo bo'lyapti. Men hozir 3ta masalaga qisqa-qisqa fikrim bermoqchiman. Bitta tushuncha bor, monopolizm. Qarang, O'zbekiston havo yo'llari monopol, JD monopol. Qaraqa o'zi buni o'zimizni millat vakiliga 3 baravar bilet bir e'tibor beringlar-da. Qimmat. Va ba'zi bir vazirliklar monopol. Kelinglar, ochiq aytaylik, prezidentimizning joni yondi, yuragi yondi. Shunday yondiki, hattoki kambag'alni ham ochiq aytdilar 5 millionga yaqin. Hattoki iqtisod universitetining 60%lik professor o'qituvchisi talabga javob bermaydi. Bir e'tibor bering endi. Ilm, fan, ma'rifat tere raqamli iqtisodiyotning rivojlanishi. Bu yerda juda katta bitta savol beraman butun o'tirgan deputat senatorlarga. Qaysi birlaringiz IT programmani to'liq o'rgandingiz? Birinchi savolim. Qo'l ko'taringlar, iltimos. Vaqt g'animat. Prezident vaqtga bong uryaptilar. Raqamli boshqarish vaqtni tejaydi. Otangga bor, onangga bor, yo'q, bitta programmaga kiradi. Ana shu programma o'g'ri ham, korrupsioner ham, vatan xiyonatchisi ham, hammasi o'sha yerga kiradi. Bitta boshqa, u kishi juda ham kuchli diplomatlar. O'z-o'zidan yilni e'lon qilmadilar va fan degan narsa, ilm va fan, ma'rifat, ilm, fan. Kechirasiz, dunyoda eng qiyin, og'ir, mashaqqatli mehnat bitta kitobni o'qib, uni mutolaa qilish, xulosa chiqarish. Bizani hammamizga murojaat qilyaptilarki, iltimos, hammalaringiz bir oynaga qaranglar. Bir o'zingizni islohot qiling. Prokuror prokuror yo'lida, sudya sudya rolida, advokat advokat, o'qituvchi o'qituvchi. Ertaga bizni
kelajak kechirmaydi dedilar. Nabiralarimiz, abiralarimiz kechirmaydi. Shuning uchun birinchi navbatda monopolizm degan tushunchaga qarshi, ikkinchisi ego degan tushuncha bor psixologiyada. Men bor, hayot bor. Men bugun boshqaruvchimanmi? Men to'ldiraman, ketaman. Lekin juda to'g'ri aytdilar jamoatchi. Ertaga vijdoningiz qanaqa bo'ladi? Vijdoningiz qanaqa? Bizda resurs juda ham kuchli. Lekin inson resurslari talabga javob bermaydi. Kapital yo'q, kadr yo'q. Nimaga 27 dekabrda yoshlarga qarata aytdilarki, men yoshlarni ko'tarmoqchiman, lekin topolmayapman ishida kadr. Kechirasiz, 65% iqtisod universiteti. Iqtisod degani jamiyatni qon tomiri degani. Kichik o'rta biznes kim? Iqtisodchilar. Qanaqa agar unda ilm bo'lmasa, ma'rifat bo'lmasa, menejmentlik salohiyati bo'lmasa, u qanaqa qilib uni uzr hali navbatma-navbat meditsinaga keladi. Letalnost, kechirasiz, hozir shunaqa kuchaydiki, letalnost, men xalqning ichida yuraman, oldimga kelishadi. Tadbirkorlik deyaptilar. Yana byurokratizm bor. Mana kechani o'zida 3 ayol menga telefon qildi. Jamilipajon, men bog'cha ochdim, yer so'rayapman. Bir oydan men qo'l qo'ymayapti deydi. Nima deysiz? Shu uchun ichki monopolizmni yo'q qilish kerak. Ichki egoizmni o'zingiz o'zingizga qarshi turmaguncha prezidentimiz yana keyin qarang, juda chiroyli gap aytdilar-da, kulib qo'ydilar. Ya'ni o'sha korrupsiyaga qarshi kurashning, ya'ni nima qilish immunitetini tarbiya qilishda aynan da aynan. Afsuski, uzr so'rayman. Hali ba'zi bir mediklarimiz mana medsin olib tashlangan. Benitsin olib tashlangan. Kalsiy xlor olib tashlangan. Kechirasiz. Lekin bular ishlatilyapti-ku o'zini millatiga, mana sizga vaksinatsiya. Ikkinchi eng muhimi yoshlar o'rtasida tramadol degan dori. Apteka o'tgan kuni maqola o'qidim. Kechirasiz. Aptekani ushlashgan. Yo'q, yana aptekani boshlig'i haqiqat bo'lib chiqdi. O'rtoqlar, kelinglar, oshnaxon, halol ishlaylik. Ertaga bizni kelajak kechirmaydi va o'tgan jadidizm uchun kurashgan 30 ming avlod ajrod ruhi kechirmaydi bizani. Agar biz yana o'sha eski tos, eski hammom. Nima uchun yangi parlament dedilar? Men e'tibor berdim parlamentda uchrashganda, hattoki kiyinish madaniyatingizlar. Kechirasiz. Ba'zi deputat ayollarimiz yubkasini kaltaligini ko'rib, men hayron qolyapman. Qanaqasiga ibrat bo'la oladi? Deputat degani men siyosatshunosman, politologman. U siyosatchi shunday san'at mahoratga ega bo'lish kerakki, uni mahorati birinchi odamiylik, insoniylik, vatanga bo'lgan, millatga bo'lgan. Men Shvetsiyaga nazoratchi qilib nezavisim chaqirishdi. Men jamoatchiman. Borganimda Belgiyada, Shvetsiyada, Germaniyada hayron qoldim. Bu deputatlarning oddiyligi, ilmdonligi, ma'rifatligi, o'ta axloqligi va eng muhimi millatiga sodiqligi, o'zini tiliga sodiqligi, o'zini ma'naviyatiga. Qarang, ma'rifat deb qo'yibdilar. Hamma ham ma'rifatli bo'la olmaydi. Ma'rifatli bo'lish uchun murojaatda ko'rsatilgan prezidentimizni qalbiga kirib olaylikda, og'riqlariga bit nazar solaylik. Mening fikrim mana shu. Katta rahmat. Katta rahmat. Marhamat, xotin-qizlar masalasi bo'lsa, xotin-qizlar qo'mitasi. Marhamat. Marhamat. Bugungi murojaatda men marhamat. Marhamat. Bugungi murojaatda ayollarni masalasiga alohida e'tibor berildi. Aynan qiynalgan ayollarimizni har bittasiga yordam beramiz dedilar va bu borada 5500 nafar ayolimizga 100 milliard so'm miqdordagi kredit yoki bo'lmasa 1576 nafar ayollarga uyini boshlang'ich to'lovini to'lab beramiz dedilar. Bu albatta bir shu kambag'allikni kamaytirish yoki o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining milliy barqaror rivojlanish maqsadlariga yetishimizda albatta bu o'zining yordamini beradi. Lekin biz xotin-qizlar qo'mitasi
shu prezident qachon berar ekan va qachon tarqatar ekan biz deb qarab o'tirmasdan hozirgi kunda har bir harakatimizni mana shu qiynalgan ayollarimizga qaratganmiz. Mana kuni kecha ham Sirdaryo viloyatida ishchi guruhda yurib ko'rdik ayollarimizning haqiqiy holatini, buni bekitishimiz kerak emas va hozirgi kunda aytdilarki barcha xalqaro tashkilotlar bilan yaxshi hamkorlik o'rnatib mana shu grant mablag'larini jalb qilamiz dedilar. Biz ham hozir Tashqi ishlar vazirligidan iltimos qilib har bir xalqaro tashkilot va elchixonalar bilan hamkorlik o'rnatib mana shu grantlarni chet elga safarlarga yoki treninglarga emas aynan yordam berish mana shu ayollarimizga. Buni kuni kecha endi bilasizmi, bu qilingan ishlaringiz juda ham yaxshi, juda ko'p, lekin bu tez yordamga o'xshagan ishlarda shunday bir Maqsud opa, Jamila opa qonunmi nimadir qilish kerakki har yili 30,000 ayol ko'chada, 60,000 bola tirik yetim, ayollarga nisbatan zo'ravonlik bor, suitsid bor, pastqarash bor, mardikor bozor bor. Kechirasiz, biz shunday bir jamiyatda o'zgarish bo'lish kerakki butun jamiyatni ayolga, biz onamizni yaxshi ko'ramiz-ku, qizimizni yaxshi ko'ramiz-ku, bu faqat og'izda, aslida keng ma'no shunday bir inqilobiy narsalar qabul qilaylikki bo'ldi, ayolga nisbatan adolatli bo'laylik. Bir kishiga yordam berasiz, siz 15,000,000 ayolga yordam berolmaysiz. Albatta. Mana nima, mana shu tashabbus. Rossiya davlatlarida mana migratsiya masalasida qiynalayotgan ayollarimizni ko'ryapmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda har kuni ko'ryapmiz ular shu qiyinchiliklarga duch kelayotganini. Bularga ham biz yordam berishga harakat qilyapmiz, lekin biz ularga bu yerda sharoit yaratishimiz kerak. Bolalarini shu yerda tarbiyalasin, shu oilalarimiz buzilmasin. Biz yana o'sha quvontirgan narsasi murojaatda nodavlat notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlash borasida jamoatchilik palatasini tashkil qilamiz dedilar va mana shularni moddiy texnik bazasini mustahkamlash borasidagi ishlarni olib boramiz. Albatta, fuqarolik jamiyatini qurish uchun fuqarolik jamiyati institutlari mustahkam bo'lishi kerak, jamoatchilik nazorati mustahkam bo'lishi kerak. Shu borada ham qizlar uchun alohida kvota ajratiladi. Alohida kvota ajratilganini ham mana hozir endi o'rtoqlar, oliy ta'limga hisobot kerak emas. Darhaqiqat hozir mana siz aytdingizki jamoatchilik nazorati palatasi, bu nima bo'ladi? Shuni bir hozir kvota masalasida ozgina aytib o'taylik. Mana hozir haqiqatdan ham qiynalayotgan og'ir turmushdagi ayollar haqida ko'p gapirilyapti. Agar bular haqiqatdan uyda o'tirsa yoki bo'lmasa faqat o'zini oilasiga bag'ishlab farzand tarbiyasi yoki bir o'zini uy yumushlari bilan o'ralashib qolsa, bunda biz rivojlantirishi ko'pini ilgarilata olmaymiz. Aynan shu masalalarni o'ylagan holda muhtaram prezidentimiz oliy ta'lim muassasalarida alohida xotin-qizlar uchun kvota ajratish, agar biz xotin-qizlar qo'mitasi bilan birgalikda shu kvotani, ajratilgan kvota nizomlarini ishlab chiqsak, aynan o'sha og'ir turmush sharoitidagi yoki bo'lmasa masalan aytaylik oddiy Zulfiya xonim nomidagi davlat mukofotida yuzlab minglab qizlarimiz boshlang'ich etaplarda topshirishadi, yuqori etaplarga kelganda faqat hozirgi kunda bir qismigina shu davlat mukofotiga sazovor bo'lishadi, qolganlari o'qishga kirishda bir qiynalish yana davom etishi mumkin. Aynan shu ajratilgan kvotalarni biz bir mukammal qilgan holatda nizomini ishlab chiqadigan bo'lsak, biz yanada xotin qizlarimizga o'qish imkoniyatini shu bilan man o'ylaymanki faqat bularni o'qitib tashlab qo'yish kerak emas, ularni kelajakdagi karyerasini ham kuzatib borish kerak, aynan qo'mita tarafidan deb o'ylaymiz. Chunki u imkoniyat beradi, ta'minlanishi kerakda, ham shaffof ta'minlanadi, ham undan keyin hozirgi zamon talabi mana xotin qizlarni rahbar lavozimlariga tayinlashdagi olib borilayotgan siyosatga ham o'z hissasini qo'shadi degan umidda bo'lamiz. Demak, bu haqiqatdan faqatgina siyosat bo'lib qolmayapti, xotin qizlarga imkoniyat beringlar yoki rahbar lavozimiga tayinlanglar deb, bu bir tarafdan berilgan imkoniyat ularni kelajakdagi ishlarini rivojlantirishligi uchun. Shu masalada, shu masalada qo'shimcha qilsak, bitta gapirsinlar, kutib turibdilar anchadan beri. Marhamat. Albatta, biz hammaga bugun so'z berish imkoniyatini qidirib topamiz. Quddus aka, murojaatnomani juda kutgandik. Mana murojaatnomani har bir bandini, har bir yo'nalishini olib qaraydigan bo'lsak, asosan aholini bugungi farovon
o'sha hayotini ta'minlash masalasi yotibdi. Murojaatnomada bizga taalluqli bitta masalaga alohida e'tibor qaratildiki, muhtaram yurtboshimiz, mana shu siyosiy partiyalar faoliyatini takomillashtirish, ularning elektorat bilan ishlash samaradorligini oshirish masalalari bo'yicha aniq bir vazifalar, aniq bir yo'nalishlar berdilar. Nimaga? Boisi mana shu mamlakatni davlatni boshqaruvda siyosiy partiyalarning o'rni bugungi kunda yildan yilga mana oshib boryapti. Mana shu konstitutsiyamiz 12 moddasiga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'sha mamlakatda ijtimoiy hayot, siyosiy o'sha fikrlar xilma-xillik asosida rivojlanishi belgilangan. Mana yaqinda saylovlarni yangi O'zbekiston, yangi o'sha saylovlar shiori ostida o'tkazdik va mana shu saylovlardan keyin mana hozir mana shu studiyada ham barcha deputatlar ayni mana shu siyosiy partiyalardan nomzodlarini qo'yib va bugungi kunda xalqning mana shu ishonchli vakili sifatida, xalqning davlat bilan o'sha o'rtasidagi ko'prik sifatida deputatlarimiz faoliyatini olib boshladi mana. Bugun mana shu murojaatnomadagi har bitta vazifalar, har bitta nimaning oldida, zamirida albatta muhtaram yurtboshimiz aytdilarki, qonunlarni qabul qilishimiz kerak. Mana shu yangi parlament oldidagi vazifalarni ham juda ham katta vazifalar turganligini, xalq o'sha deputatlarimiz oldidagi mas'uliyatli vazifalarni ham oldiga ustuvor vazifa qilib qo'ydilar. Murojaatnomada ko'p yoshlarimiz chet elga ketyapti. Yaxshi, iqtidorli, chunki u yerda sharoit yaxshi, oylik yaxshi, hayot yaxshi. Ularni qanday qilib o'zimizga olib qolamiz degan masala qo'yildi-da. Chunki bu yerdagi sharoit yetarli bo'lmayapti yoshlar. Shu masala bo'yicha nima bir taklif fikr bor partiyada? Albatta, bu muhtaram yurtboshimiz avvalgi murojaatnomada mana shu masalani ko'taruvdilar. Mana bugun biz mamlakatda mana yildi agar nomiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ilm, ma'rifat va o'sha raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish, ilm ma'rifat bilan biz o'sha iqtisodiyotni rivojlantiramiz. Ya'ni o'sha ilm ma'rifat bilan biz raqamli iqtisodiyotni biz amalga oshirib va mana shu bugungi taraqqiyotimizni yanada mukammallashtiramiz. Endi bitta narsaga e'tibor bering. Nima sababdan mana shu chet davlatlarga o'sha yoshlarimiz ketyapti? Chunki u yoqda o'sha yetarli sharoit bor, u yoqda o'sha ilm fan bugungi nuqtasi rivojlangan va bizda ham mana shu muhtaram yurtboshimizni mana shu murojaatnomadagi vazifalardan kelib chiqib, biz mamlakatning keyingi taraqqiyotini aniq belgilovchi vazifalarni oldimizga maqsad qo'ydik. Nihoyatda dolzarb muammolar ko'tarildi. Umumiy gap, hammamiz biladigan ma'lumot kerak emas. Shaxsiy munosabatimiz, shaxsiy odamni bir yuragidan o'tish kerak-da. Haqiqatan to'g'ri taklif o'tdingiz, Quddus aka. Bu yoshlarimizni chet elga ketishini asosiy sababi nima? Birinchidan, maktabni tugatdi yoki kollejni tugatdi, oliy ta'limga joylasha olmaydi. Nima qilish kerak? Shu maqsadda endi chet elda ta'lim oladi yoki ishga. Shuning uchun chet elga chiqib ketish ham ko'paygan. Endi mana davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan siyosat natijasida oliy ta'lim mana 2017-yil 9%, 2019-yil 20%. Qarang raqamlarni. Yana bitta 20-yilda 25% yetkazish masalasini qo'ydi. Demak, bu borada qilinayotgan ishlar ko'p. Yana bitta muhim masalani bu yerda ta'kidlab o'tdi. Oliy ta'lim muassasalariga akademik va moliyaviy mustaqillik berish masalasi. Bu juda katta ish. Chunki endi oliy ta'lim muassasalari dasturlarni tasdiqlaydimi? O'quv rejalarini tasdiqlaydimi? Ish beruvchini talabidan kelib chiqib mustaqil belgilash imkoni berdi. Shu bilan birga yana mana talabalarni akademik, ya'ni kredit model tizimi asosida talabalarimiz endi milliy vuzlarga kirib, chet elda tahsil olib, ana shu chet elda tahsil olgan davrini, demak, o'zi milliy, ya'ni o'zimizni vuzda hisobga olib davom ettirish imkoniyati bor. Bu masala bizni Toshkent davlat yuridik universitetida ham muayyan ishlar amalga oshirilyapti. Demak, akademik mobillik masalasi, akademik mustaqillik masalasi, demak, asta-sekinlik bilan tatbiq etilib, bu borada ishlar olib borilyapti. Shuningdek, endi mana raqamlarga to'g'ri beradigan bo'lsak, mana birgina 2019-yilning o'zida 19 ta ta'lim muassasasi nima qildi? Ochildi. Ya'ni bugungi kunda ta'lim muassasalari soni 117 ga yetdi. Bu albatta yoshlarimizni oliy ta'lim bilan qamrab olishga, demak, o'zini rahmat, endi qisqa so'z qo'shadi. Bo'lsa, iltimos hammaga so'z berishingiz. Marhamat o'tiring. Bilaman. Yo, shu opaxon juda ko'p so'z so'rayapti. Mikrofon o'g'illarcha gapirib tursinmi? Sizlar ham gapiraylik. Marhamat. Bo'lmayapti mikrofon. Marhamat, gapirishlar mikrofon. Hozir, fikr bildirish mumkinmi? Marhamat. Nurali aka, men ham gapiray.
sizlar ham gapiraylik. Shu orqadagilar xafa bo'lishi. Marhamat. Assalomu alaykum. Juda ham munosabat yaxshi bo'lyapti. Arxitektura fanlari doktori professor Gavhar Durdiyevaman, Xorazm Ma'mun akademiyasidan. Qaranglar, mana bugungi murojaat men o'ylayman ijtimoiy himoyaga muhtoj har bir xalqimiz o'rtasidagi barcha bir aholini ish ichiga kirib ketdi. Mana men o'zim 99-yilda mana Jamil opalar biladi, muhtoj degan xotin-qizlar qo'mitasi raisi bo'lganimda nimada nodavlat tashkilot tashkil qildim. Nomini muhtoj dedim. Muhtoj ayollar, muhtoj bolalarni ko'rib ko'zingiz yig'lardi. Bugun prezidentimizning murojaatidagi bir so'zda o'zimni ko'zimdan yoshim chiqib ketdi. Mana vatan ichida kichik vatani bo'lishi kerak har bir insonni dedi. Men mana shu ayollar markazida bir maktabgacha ta'lim bog'chani bir bo'lagida men qancha ayolni saqlaganman. Buni uchun javobgarlikka qancha tortilganman. Chunki u ayolni uyi yo'q. Eri nimada? Rossiyada. Bolalar maktabga bormayapti. Mana qarang, bugun 16 ming ayolga dedi, oldidagi uyiga oldidagi foizlarni to'lab beramiz deyaptilar. Bunaqa zamon, bunaqa mamlakatning o'zi yo'q. Mana o'sha ayollarimiz ertaga o'sha kichik vatanida bo'ladi. Ularning muhofazasi bo'ladi. Endi deputatlar, senatlar, barchamiz mas'ulmiz. Bajaramiz ham. Chunki ijro organi bizga hisobot beradi mahalliy kengashdan. Mana nima turibdi? Mana bizda keskin tubdan burilish. Mana bizning quvvatimiz. Chunki o'sha maqsadli davlatning byudjeti qonunlar ijrosi albatta ta'minlanadi. Chunki biz mas'ulmiz unga. Masalan, men 20 ming aholi meni saylagan bo'lsa, har birining uyida qozonida nima qaynayapti? Uni nima muammosi bor? Uni men bajarmasam, prezidentni oldida ham, xalqni oldida ham, mana bu opa aytgandek vijdonim oldida ham javob ber va ikkinchi marta bizani saylashga ham qo'yilmaydi. Rahmat, rahmat. Shuning uchun rahmat aytdim. Bildirsak bo'ladimi? Fikr bildirsak bo'ladimi bir marta? Marhamat. Marhamat. Bugun hozir ko'p gaplar gapirilyapti. Masalan, hozir raqamli iqtisodiyot haqida ketdi-da. Raqamli iqtisodiyot men eshitib turibmiz. Hozir xuddiki bugunni o'zida iqtisodiyotimiz raqamli iqtisodiyotga birdan aylanib qolganday bir muhit sezyapmiz-da. Bu qanday? Ma yoshlar deyapti, yoshlarga oid davlat siyosati deyapti, besh tashabbus deyapti. Bu rost gap yo pirdan yo muriddan degan gap bor. Yoshlarni ham demak eshitish kerakmi? Marhamat. Shu vakil sifatida men aytayapman. Hozir hamma gapiryapti. Nahol yoshlarni fikri inobatga olinyapti. Hamma joyda yoshlar kelajagimiz deyapti, yoshlar nimamiz deyapti, lekin yoshlarni fikrini eshitish kerak. Yo maqol bor aytganda bu yo pirdan yo muriddan. Xo'p. Iqtisodiyotni raqamli iqtisodiyotni aylantirish uchun bu yilning nomida birinchi ilm ma'rifat deyilyapti. Ilm ma'rifatga birinchi nuqta qo'yib 1 million nima dasturchi degan. Demak, bu raqamli iqtisodiyotga birdan biz hozir bu gaplar bilan o'tib qolmaymiz bizlar. Oldin birinchi fundament narvonni birinchisidan boshlaylik. Raqamli iqtisodiyotga keyin o'tishda iloji bor. Hozir raqamli iqtisodiyot deyapmiz, dasturchi ishlab chiqish kerak. Ilm-fan ma'rifat bilan yuksaltirish kerak yoshlarni ongini. Keyingina u pog'onaga erishishimiz mumkin. Rivojlangan davlatlarda korrupsiya yo'q deymiz. Ular har bitta sohada, har bitta sohada raqamli iqtisodiyot yo'lga qo'yilgan, elektron tizim yo'lga qo'yilgan deb o'ylaysizmi? Qo'yilmagan. Ular birinchi navbatda raqamli iqtisodiyot emas, vijdonni raqamli iqtisodiyotga moyillashtirish kerak. Hamma moyillashtirish kerak. Agar bo'lmasa, raqamli iqtisodiyot umuman respublikada soha ko'p. U umuman butun bir sohani raqamli iqtisodiyot elektron tizim bilan nima qilib bo'lmaydi. Bitta dan xodimlarini kamera bilan ta'minlash qancha qiyin bo'ldi. Bu raqamli iqtisodiyot juda katta narsa. Taklifim, birinchi taklifim ilm-fan yuqorida bu kishi aytdi, mana boya aytdi. Nafaqat dunyoviy, diniy, hadis imomi prezidenti o'zi Imom al-Buxoriyga alohida to'xtaldi. Hadis o'qitish kerak. Hadisda halol haromni o'rgatish kerak. Qaysi halol, qaysi haromni o'rgatish kerak. O'shanda boyagi nima deydi? Halollik vaksinasi deydimi? O'shani olsak bo'ladi o'sha joylardan. To'g'ri. Vijdondan olish kerak. Halollik vaksinasi bor. Halollik vaksinasi bor. O'sha taraflar nima yoshlar shu taraflama yutib ketishi mumkin. Yoshlar yuqori qatlamdagi vakillarga nisbatan nima deydi? Shaxsiy agressiv xususiyati o'sha korrupsiyaga moyilligi va yoshlarda o'zgarish bor. Hozir masalan
o'z birinchi navbatda taklif beray mayli. Birinchi navbatda o'sha savolim. Mana yoshlarni jasoratli, vijdonli vakil sifatida nima qoniqtirmayapti? Ta'limda, tarbiyada korrupsiya ko'pmi? U oliy o'quv yurtlarida byurokratiya ko'pmi? Nimaga bizni yoshlar nima xalaqit beryapti? Yumshoq qilib aytganda, marhamat, ochiq ayting bo'ldi. Ochiq aytamiz. Birinchi navbatda o'sha universitetlarda sessiya masalasidagi korrupsiya. Bormi hozir? A? Hozir ma'lum bir universitetlarda hozir aytsam nima qilish mumkin? Maqtanish bo'lishi mumkin. Masalan, bizning universitetimiz hali 2 yil, 2-chi kursimiz hali umuman korrupsiya holati umuman kuzatilgani yo'q. Bu holatni bosqichma-bosqich joriy qilish kerak. Ikkinchi masala aytmoqchi bo'lganim nima qanday tushunish mumkin? Rahmat do'stim, sizga yana fikr ko'p, fikr ko'p, yoshlarni eshitish kerak qisqasi. Rahmat. Rahmat. Marhamat. Marhamat do'stim. Rahmat. Prezidentimizning ma'ruzalarini eshitib, bugun mana shu O'zbekistonga investitsiyalar, faol investitsiyalarni kiritish haqida gapirdilar. Va mana shu investitsiya bu iqtisodiyotni rivojlantiradi albatta. Iqtisod rivojlansa, albatta birinchi o'rinda bizning Xalq demokratik partiyasining elektorati bo'lgan kam ta'minlanganlar manfaatdor bo'ladi. Ularning huquq va manfaatlarini biz ta'minlay olamiz. Va shu bilan birgalikda bugungi murojaatnomadan biz juda ham ko'p mana yaqindagina saylov jarayonidan chiqib kelganmiz. Hammamiz saylovchilarimizning muammosiga javob topdik desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki aynan men Uzun tumanida chegara hududda saylovchilarim fuqaroligi bo'lmagan fuqarolar ko'ziga hatto yosh oldi, saylovda ishtirok eta olmaganligi. Mana 93-yil kelin bo'lib tushgan, lekin saylovda agar ishtirok etganimda men ham munosib nomzodga ovoz berardim degan, masalan, Bobotog' hududida bo'ldim, uzoq hududda. U juda ham Tojikiston bilan chegarada yashaydi. Hatto kelish majbur bo'lganmi, o'tib qaytdi. Hatto erkaklar ko'ziga yosh 30-40 yoshga kirgan yigitlar ko'ziga yosh oldi. Masalan, men shuni shunday yuragimda bir og'riqli nuqta edi. Bugun mana shu muhtaram yurtboshimizning shu ma'ruzalaridan tinglab o'zim beixtiyor ko'zimga yosh keldi. Chunki men ham ertaga masalan saylovchilarimni qanday qilib mana shu muammolarni bartaraf qilaman ekan degan bu yerda og'riqli nuqtalarim bordi. Bugun shunga javob topganimdan ham juda ham xursand bo'ldim va muhtaram yurtboshimiz shunday deydilarki, 1995 yilgacha ko'chib kelgan insonlarga fuqaroligini berish avtomatikasiga, ya'ni to'g'ridan to'g'ri fuqaroligini olishni aytdilar. Bu ham albatta bugun bizning yurtimizda insonlarning manfaati har narsadan ustun degan shiorni, Xalq demokratik partiyasining shu shiori ham bugun amalda isbotini ko'rdik. Mamlakatda yashab farzandli bo'lib, oila qurib, hatto farzand bo'lmasa juda og'ir bu. Juda ham og'ir nuqta. Mana shuni ayniqsa mana xotin-qizlar masalalari, yoshlarga bo'lgan e'tibor nihoyatda kattaligini bugun. Rahmat opa, juda muhim masalani. Endi Maqsud opa, men o'zim kuzatganmanda bu opaxon deputatimiz o'zi ko'ziga yosh oldi. Bu mayli bir pasporti O'zbekistondagi bo'lmagani ham bir chidasa bo'lar ekan. Har bir 6 oydami, 1 yildami u borib Qozog'istonga yo Qirg'izistonga o'tib kelish kerak ekan. U o'tib qaytib kirish ham bechora uchun og'ir. Puldan ham tashqari o'tkizmaydi, chiqsa kirgizmaydi, kirsa chiqarmaydi, pul to'laydi. Yarim chorak asr shular tahqirlanib yashadi. Ular nabiralar bor, men kuzatganman. Ojiz bo'lganman. Jamiyatimizning rivojlanmaganligi, aholi o'rtasida jamiyatga nisbatan e'tirozlarni ko'p bo'lgani mana shu byurokratik to'siqlar, byurokratizmdan boshqa narsa emas. Hech kimga kerak emas. Bundan ziyon ham, foyda ham yo'q. Bu faqat byurokratlar uchun kerak. Kimlargadir shundan ham bir daromad manbai bo'lgan. Shundan ham naf ko'radiganlar bor-da, manfaat ko'radi. Mana shundan ham manfaat ko'radiganlar bor. Mana shular birin-sirin mana shu to'siqlar yiqilsagina biz demokratik jamiyatga aylanamiz. Albatta. Marhamat. Shu qizimiz juda qattiq gap so'rayaptilar, marhamat. Mikrofonni. Assalomu alaykum. Marhamat, gapingizni gapiga qo'shilaman. Yoshlarga navbat berish kerak, o'rin berish kerak, fikri bordir. Aynan prezident murojaatnomasida nima deganini qayta-qayta ta'kidlamasdan, hisobot bermasdan fikrini aytmoqchidir.
Marhamat. Xullas, O'zbekistonda pasport olish tizimi juda ham murakkab. Agar Toshkentda talaba Toshkentda o'qib yurgan bo'lsa, viloyatga borib pasport olmoqchi bo'lsa, albatta o'zining viloyatiga borib olish kerak. Qog'ozbozlik, navbat, boshqa narsa. Bu ham noto'g'ri. Mana raqamli iqtisodiyot deyapmiz, lekin Toshkentda vaqtincha yashayaptimi? Toshkentdan ola bilish sharoitini yaratib berish kerak. Shunaqa tizim yo'lga qo'yish kerak. Butun dunyoda pasport olish tizimi O'zbekistondagichalik murakkab emas. Raqamli iqtisodiyotga o'tishda aynan shu narsa hisobga olinishi kerak. Elektron imzo tartib o'zgarishi kerak. Mani fikrim shu. Rahmat. Rahmat. Endi bitta o'rtoqlar bitta raqamli iqtisodiyotni afzalliginida Farmon aka, men o'zim Sampini yonida turaman. Endi o'tgan yillar minglab ota-onalar Jamila opa hujjat topshirish uchun turatdi. Issiqda joylab qilib qo'ygan O'zbekiston fuqarosi u kompyuterda turibdi-ku. A u bola qaysi maktabda o'qigan, keyin topshira olmaydi, yelgan, yugurgan kopiyalar, bilasizmi, milliard-milliard pul, million-million asablar, tamom bu o'sha yerda ham korrupsiya bor ekan. Uchar yigitlar, "Kel, men seni hujjatingni hujjatni topshirsang, uska bu bunaqa narsalarga endi chek qo'yilish kerak, elektronga o'tish kerak." Sizlar o'tdilar endi. Marhamat. Muhtaram ustozlar, deputatlarimiz, senatorlarimiz, vatandoshlar, millionlab hozir odamlar ko'rib turishibdi. Haqiqatda hozir marhamat. Qizimiz ham, yigitimiz ham juda ajoyib fikrda aytibordilar. Toldan tutdan bo'lib ketgan joylari ham bo'lyapti deb. Xuddi aka bir narsa aytmoqchiman. Modomiki bu yilgi yilimiz ilm, fan va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili ekan, men ilm fan haqida ikki og'izim aytmoqchi edim. Oltinsoydan Surxondaryoda. Maktab direktori kuni kecha Avloniy nomidagi malaka oshirish institutida aytyapti, sinfdoshlarim, kursdoshlarim butun Yevropa davlatlari bo'ylab ketdi. Amerika bo'ylab ketdi. Ammo meni mana bu yerimga yozilgan vijdon amri qo'ymayapti. Olayotgan oyligimga-yu va mana shu yerdagi bilimni o'sha to'kim eng oxirgi pog'onaga yetkazib borguncha. Shahri Qo'qonda O'zbekiston qahramoni Manzuraxonim Madaliyeva ustoz aytadilar. O'qituvchiga nima kerak? Modomiki pedagog degani bola yetaklayman degan ma'noni bildirsa agar ikkita narsa ko'rsatyaptilar qo'ldi mana bundoq qilib. Halollik va fidoilik. Qiziq gap bor. Asli ma'nolar mag'zani degan kitobimizda ham turibdi. Olim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin deydi. Aslida olim bo'lish ham juda qiyin, juda murakkab. Belarus davlatiga solishtiraylik hozir, Latviya davlatiga solishtiraylik, Malayziya qo'shma shtatlariga solishtiraylik, fan doktorlari 10 mingtani tashkil qilyapti O'zbekistonimizda. Ilmli, ilm ahllari. 33.7 millionga bo'laydigan bo'lsak, bu qanchaga bitta fan doktori, fan nomzodi PhD to'g'ri kelyapti degan. Meni qiziqtirayotgan narsa, modomiki yilimizning nomi ilm fan ekan, davlatimiz rahbari alohida urg'u berdilar. Butun xizmatlar, o'qituvchini atrofidagi xizmatlar, professorni atrofidagi xizmatlar shu ilm fanga xizmat qilishga dohil bo'lish kerak. Xuddi haligi 2017-yilimizda yil shiorimiz bor edi. Davlat organlari xalqqa xizmat qilish kerak, xalq davlat organlariga emas. Ilm fanga xizmat qilish kerak. Vazir ilm fanga xizmat qilish kerak, hokim ilm fanga xizmat qilish kerak, qolgan xizmatlar mablag' shunga yo'naltirilishi kerak. Yaponlar shunday bo'lib buyuk bo'ldi-da. Avstriyalik yozuvchi Moritz Gottlieb Safir degan yozuvchini bir narsasini o'qib qoldim shu ko'rsatuvga yetib kelgunga qadar. Nimadan chiqib, murojaatnomadan chiqib. Insonning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasida uni qachon va qayerda tug'ilganligi haqidagi ma'lumotlar yoziladi-yu, ammo nima maqsadda yashash ham yozilganida edi deb yozib qo'yibdi. Men yuqorida keyingi qatorimizda o'tirgan akamiz, vatandoshimiz fikrini qo'llab-quvvatlamoqchiman. Agar bizda har bir sohada qilayotgan ishimizda ijro va mehnat intizomi bo'lmasa, so'z va amal birligi bo'lmasa, mana shu ikkita narsani agar musbat va manfiy qutblarga bo'laydigan bo'lsak, yagona umumiy mahrajda iymonda ko'rishmasa, shu vatan meniki deb kuymasa,
Jarqo'rg'on uchun kuymasa, Oltiariq uchun kuymasa, Asakasi uchun kuymasa, Mo'ynoq uchun kuymasa, Manas uchun kuymasa, ijro intizomida biz juda katta narsalarda ayyuhonna somasligimiz kerak nazarimda. Agar 9:00 da ish vaqtim boshlanadigan bo'lsa, 9:00 dan 1 daqiqa o'tib kelishga menga kim haq berdi? Kim vakolat berdi? Butun jamiyatimga, mamlakatimga 1 daqiqalik xiyonat qilyapmanmi? Agar O'zbekistonda 20 million odam vedomosga qo'l qo'yib ish haqi oladigan ishchi bo'ladigan bo'lsa, uni 13-14 millioni davlat byudjetida ishlaydiganlar bo'lsa, tasavvur qilaylik-a, har bir tashkilotda bittadan inson 1 daqiqadan ijro intizomiga rioya qilmaydigan bo'ladigan bo'lsa, jamiyat uchun qanaqangi katta narsa kelib chiqadi. Qissadan qissa, men hozir Kamoliddin Rahimov degan bir hofizimizni mashhur qo'shig'i bor edi. O'sha qo'shiqni naqoratidagi gapni eslamoqchiman. Boshingga bir balo kelsa, birovdan emas, o'zingdan ko'r. Rahmat. Siz Farmon aka, bu odamni kecha prezidentimizni ham ma'ruzasidan eshitib tursak, o'zi masalalar qiyin emas. Faqat buning uchun biz egoist, poraxo'r, korrupsioner, maydakash, tarafkash bu o'rniga shaxs bo'lishimiz kerak-da. Shaxs bo'lsa mana, siz shaxs haqida gapiringiz. Shaxs boya Jamila opa aytdilar, bizani kelajak avlod kechirmaydi. Nabiralarimizga prezidentlar, biz nima qoldiramiz? Ular keyin biz korrupsiyani qoldirsak, u bechoralar shu korrupsiyaga yem bo'ladi. Marhamat. Shu qizimizga ham so'z beraylik. Oliy ta'lim tizimidagi mavjud muammolarni. Marhamat. Marhamat. Ishlayapti mikrofon. Biz yurtimizda xususiy universitetlarni ko'paytirmasdan hech qanday korrupsiyani yo'q qila olmaymiz oliy ta'lim tizimida. Sababi bola 11 yil maktabda o'qiydi, lekin u repetitorga bormasdan universitetga kira olmaydi. Nima uchun o'sha o'qituvchi maktabda o'sha ta'limni bermaydi? Bu savol. Repetitorga beradigan mablag' hamma ota-onada ham mavjud emas shart-sharoit yuzasidan. Keyingi taklifim o'sha dunyoning eng rivojlangan davlatlaridagi eng zo'r universitetlar, Harvardmi, Oxfordmi, hammasi bular xususiy. Bizda mayli 50 kishi yerda o'qisin, mayli 60 kishi o'qisin, hamma joyda xususiy universitetlar ko'paytirsak va kirish imtihonlari soddalashtirilsa, menga qolsa umuman kirish uchun imtihonlar bo'lmasa-da, o'qish juda qattiq bo'lsin. Diplom olish juda qattiq bo'lsin. Mana shu taklif. Xususiy maktablar ochilyapti. 10 ta oliy ta'lim vazirligi universitetlarga yo'l ochdi. O'quv yurti ochilar. Siz yana 10 ta ochilar ekan. Qo'shimcha masalasiga ham to'xtaldilar. Mana endi hozirgi almashdi. Obod mahalla, tinch mahalla degan bir shiorlar qo'yildi. Hurmatli prezidentimizning bugungi parlamentga murojaatnomasining har bir bandida mana shu inson taqdiriga daxldor bo'ldi-da, inson ozod va hur vatanda erkin, baxtiyor yashash kerak. Mahallada ishlayotgan fuqarolar o'zini-o'zi boshqarish organlari xodimlariga o'sha mahalla raislari xavfsiz hududda, ya'ni jinoyatchilik sodir etilmaydigan xavfsiz hududda va obod mahalla yo'nalishida ish olib borishlariga to'xtalib o'tdilar va uni yechimiga ham bir qadar qarab o'tdilar. Ya'ni bu yo'nalishda keng jamoatchilikni faollashtirish kerakligimizni gapirib o'tdilar. Demak, keng biz mahalla fuqarolar o'zimiz boshqarish organlari xodimlari mahallada yashayotgan o'sha keksalar, nuroniylar, obro' e'tiborli insonlar bilan mana shu jinoyatni sodir etishga moyil bo'lgan oilalarda ishlashimiz, ular jinoyatni oldini olish uchun faol bo'lishimiz kerak. Rahmat. Murojaatnoma bu 1 yillik dastur. Buni har bir bandi bo'yicha biz ommaviy axborot vositalariga jamoatchilik nazoratini subyekti sifatida keng jamoatchilikni ishtirokida muntazam uzluksiz tizimli ko'rsatuvlar qilish vazifasi topshirdi. Bizni bu vazifamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz xamir uchidan patir, haligi mana qatnashganlarni hali hovuri tushgan yo'q. Ertalab tushdan keyin prezidentimiz murojaatnomalarini taqdim etdilar. Biz hozir muhokama qildik va eng menga xursand bo'lganim Jamila opa, oldin ko'rsatuvlar qilganda 20 minutni ham to'ldira olmasdik. Hozir mana yana 2 soat gapirsak, mana hamma qo'l ko'tarib turibdi, lekin vaqtimiz chegaralangan, mana 2 soat bo'ldi. Shuning uchun Farmon aka boshlab berdingiz.
mantiqiy yakunlang va biz tizimli davom ettiramiz. Bugun so'z so'raganlarga albatta kelgusida so'z berish imkoniyatini yaratib beramiz. Marhamat. Mikrofonni berib turing. Marhamat, so'z beramiz hali. Mana mikrofon, marhamat. Hurmatli hamkasblar, bir mantiqiy xulosa yasab bering. Deputatlar, senatorlar, men bugun xursand bo'lganligim mana tajribali olimamiz Jamila opa, juda ko'pchilik bu yerda yaxshi talabalarimiz gapirdi. Mana shu bugun murojaatga munosabatdan kutganimiz shu edi. Bundan ziyod narsa emas. Biz o'zimizdan ziyod narsani gapira olmaymiz. To'g'ri, rahmat. Bilasizmi, tushunchamizni aytamiz. Bu ayb emas, ayrim yoshlarga ham da, mayli qatnashsin, o'rgataylik, gapirsin, lekin hamisha bir narsani siqilsin-da. Har qanday holatda ham talant mahoratdan ustun kelmaydi hech qachon-da. Tajribadan ustun kelmaydi. Iloji yo'q. Dunyo Amerikada ham shu, Isroilda ham shu, O'zbekistonda ham shu narsa-da. Bugun mana Qudus aka juda chiroyli bo'ldi. Men nimadan xursand bo'ldimki, odamlarga shu narsa yetib boribdi. Nafaqat biz o'tirganlar, qolganlarga ham ta'sir qildi. Murojaat boya juda chiroyli qilib aytdik. Boshqalar ham aytib ketdi bu narsani. Murojaat bu prezidentning vakolatiga kiradigan narsa. Prezident har qanday ijobiy o'zgarish oldidan, juda katta nozik o'zgarishlar oldidan o'z xalqiga murojaat qiladi. Bu yerda xalq deganimiz shundayki, parlamentga deganimiz biz xalqni vakillarimiz, bu yerda o'tirganlar. Tuman shahar kengashlar hamda shuning uchun parlamentga deyiladi. Aslida xalqqa murojaat bu. Xalqga, lekin murojaat ham har xil bo'ladi. Bilasizmi, odamlar ilgari davlatini qutqarish uchun masalan Yaponiyada, Koreyada xabarlar bilasizlar, hammang tillangni topshir degan, hammang uyingni sot degan, hammang uy qur degan. Nima? Bizni prezidentimiz bizdan hech narsa so'ragan emas. Faqat fidoilik. Bizdan hatto aytay, ziyod narsa ham so'ramayaptilar. Halollik bo'linglar, o'z-o'zingizga bir-biringizga munosabatda bo'linglar deyapti. Ziyod narsa so'ragan emas. Bunday davlatda yashamoqni o'zi baxt. Shunday tugatishimiz kerak, chunki har qanday holatda. Chunki bizni million-million odam ko'rib o'tiribdi hozir. Munosabatni iltimos ko'rmaganlar ertaga albatta bu murojaatni o'qib chiqish kerak. Qayta-qayta o'qiylik, bitta xulosa chiqarmaylik. Hech qachon birdan xulosa chiqarmaylik. Bu yil davomida ketadigan narsa. Oxirida ilm farifat deb o'sha boshlagan va shu bilan tugatdi. Behbudiy bilan, katta ulug' allomalar bilan tugatdi. Men o'ylayman, birorta odamni befarq qoldirmaydi. Mana shu yerda o'tirganlar har bittasida men ko'nglim to'ldi suhbatdan. Bir-birimizni yaxshi demaylik, yomon demaylik, gap bunday emas, mana bizni ko'rib turibdi. Odamlar ham shunday gapirishni o'rgansin. Buni hamma joyda mana shu davralarni qilishimiz kerak. Rahmat. Ajratilgan vaqt yakunlandi. Hozir endi maxsus ko'rsatuv ham efirga uzatiladi. Eng so'ngida ommaviy axborot vositalari haqida gapirdilar. Juda ham juda katta bizga mas'uliyat yuklandi. O'ylaymizki, yil davomida bir yillik dastur, bir yillik reja murojaatnoma biz ham ko'rsatuvimizda har bir soha, har bir yo'nalishda tanqidiy, tahliliy ijrosi bilan iloji bo'lsa kuzatib borishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.